Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz do'stlar, akalar ukalar, Radar Tesus kanali mana xudo xolisa o'sha va'da berilgan ko'rsatuvimiz soni. Bizning bugun mehmonimiz bor. Kamoliddin akam Abdumalikovich O'zbekistonda o'zlarining chiqishlari bilan butun yurtdoshlarimizga mashhur bo'lgan advokat, yurist, professional inson. Bugun bizni ko'rsatuvimizga keldilar xudo xolisa. Marhamat tanishishingiz mumkin obunchilaringiz bilan. Hammaga assalomu alaykum. Sizlarga taklif uchun katta rahmat. Umid qilamanki, suhbatimiz ham mazmunli ham manfaatli bo'ladi. Albatta. Tashakkur qilganingiz uchun. Rahmat. Fazil og'am, ko'pchilik biladi, shu Silversmith bir kompaniyasining rahbari O'zbekistondagi. Marhamat, salomlashishingiz mumkin. Assalomu alaykum do'stlar. Salomatsizlar. Bir bor uchrashganimizdan xursandmiz. Bugun mehmonimiz Qomatov akam, Asqarjon. Albatta bugun savol javoblar boy bo'ladi, xudo xolasa. Qomatov akamizdan ikkita savollar javob olib va sizlarga foydali ma'lumot yetkazishni nasib qilsa, bugun havola qilamiz. Rahmat. Mana endi salomlashib oldik. Endi asosiy savollarga o'tamiz. Bizga obunachilarimizdan ham kelgan savollar bor. Endi asosan savolni Komondan akamga yo'naltiramiz. Xo'p. Mana birinchi savolimiz, tadbirkorlarga tegishli bo'lgan noqonuniy yoki talablarga javob bermaydigan radarlarning o'rnatilishi haqida ketyapti-da bu yerda savol. O'sha davlat stavlarga o'rnatish misol uchun yo'lni o'rtasiga o'rnatish holatlari qanday? Video yozuv bilan qayd etilmagan bo'lsa qanday? Shu holga o'zingiz munosabatingiz ajratlarga. Endi haligi eng ko'p beriladigan savollardan biri desam ham bo'ladi. Haligi savolga javob berishdan oldin bir narsani aytmoqchiman, ya'ni bugun ko'proq professional o'sha huquqshunos yoki advokat sifatida emas, bir qatorda o'sha haydovchi sifatida ham fikr bildirishga harakat qilaman, chunki rul boshqaruvdamiz o'zimiz ham. Albatta. Deyarli har kuni rulga o'tiramiz. Men huquq buzar emasman degan bir jumla bilan boshlamoqchiman, chunki niyatim unaqa emas. Menimcha bu fikrimga ko'pchilik qo'shiladi, shu jumladan sizlar ham erta tongdan rulga o'tirgan vaqtingizda menimcha bugun 3-4 ta qoida buzarlikni amalga oshiraman yoki bo'lmasam qanaqadir yo'l transport hodisasini sodir etaman degan niyatda chiqmaysizlar. Buni zamirda albatta o'z odamni o'sha ezgu pok niyatlar yotadi. Bizni ma'lum bir faktorlar, ma'lum bir omillar qoida buzishga majbur qilishi mumkin. Qolgan holatlarda esa maksimal harakatlanishga, ya'ni xavfsiz harakatlanishga harakat qilamiz. Savolingizga to'xtaladigan bo'lsak, qonun ustuvorligi haqida juda ko'p gapirganman, hozir ham gapiraman, bundan keyin ham gapirsam kerak, chunki huquqshunos sifatida men qonunlarni ijrosini hurmat qilaman, ya'ni qonun ishlasagina, u ijro bo'lsagina, uni so'zsiz ustuvorligi tan olinsagina u jozibali bo'ladi. Albatta. Va aksincha qaror o'ta mukammal, har qanday talabga javob beradigan bo'lib yaratilsa-yu, qabul qilinsa-yu, ammo yurmasa, uni jozibasi biz uchun hech qanday ahamiyat kasb etmaydi. Shu jumladan mana hozir tadbirkorlar ko'chaga qo'yilayotgan radar moslamalari haqida fikr bildiradigan bo'lsam, salkam har bir kilometrga bugun radar o'rnatilgan. Shu jumladan hozir kecha biz xizmat safarida bo'lib keldik, Samarqand Buxoroda ishonasiz, men uchun hayotimdagi desam ham bo'ladi, o'ta stressli, o'ta zerikarli va juda ham katta bosimga ega bo'lgan safar bo'ldi. Ya'ni rul boshqaruvidagi shaxs sifatida gapiryapman. Juda ham katta stress bilan yetib oldik, xuddi shu stress bilan qaytib keldik. Ya'ni yo'lda harakatlanish barobarida haydovchi avtomobil boshqarishdan ham qanaqadir lazzat olish kerak. Agar yo'l infratuzilmasi yetarlicha darajaga olib chiqilgan va tashkil etilgan bo'lsa, safar siz uchun bir qanaqadir sarguzashtga aylanadi va siz o'ziga xos bo'lgan, aytaman, obrazni o'sha lazzat bilan avtomashinani boshqarasiz, zavq bilan boshqarasiz. Ammo kechagi safarimiz hayotimdagi eng uzoq davom etgan salkam 12 soat yurdik. Bilmadim, 12 soat bu Samarqand Buxoro haqida gap ketyapti. 12 soat. Biz bundan bir oy muqaddam Birlashgan Arab Amirligida xalqaro konferensiyada ishtirok etib keldik. Dubay va Abu Dabi shahri o'rtasidagi masofa kichkina emas, ammo mazkur masofani 15 daqiqada bosib o'tdi. Gap 150, 135, 150 km masofa haqida ketyapti. 15-20 daqiqada yetib oldik. Yo'l infratuzilmasini sifati, hattoki qanday yetib olganimizni ham his qilmasligimizga sababchi bo'ldi. Ya'ni o'sha safarimiz juda qisqa, ya'ni juda ham tez fursatda yetib oldik, qiziqarli va qanaqadir emotsiyalarga boy bo'ldi. Ammo kecha biz Samarqand, Jizzax, Buxoro bo'ylab xizmat safarida bo'ldik. Salkam 12, 13, 15 soatli yo'l yurdik. Stress, asab buzarliklar,
aytmoqchi bo'lganim, yo'l infratuzilmasi juda ko'p narsani oydinlashtirib beradi biz uchun. Savolga qaytadigan bo'lsam, tadbirkorlar tomonidan qo'yilayotgan radarlar. Mana bundan bir oy muqaddamam bir video tayyorlagan edim. Sirg'ali tumani Shohxonobod mavzesida yoritish ustuniga o'rnatilgan radar moslamasi. O'sha yerdan bir necha marotaba o'tib, oradan 3-4 kun o'tgandan keyin yo'l patrul xizmati xodimlari o'sha yerda xizmat vazifasini o'tayotganini ko'rib qolib, atayin borib to'xtadim, shulardan so'radim. Ya'ni sizlar xizmat olib borayotgan joydagi mana bu radarga nisbatan munosabatingizlar. Quyidagicha javob oldim: kechirasiz, bu radar davlat tomonidan o'rnatilganmi, tadbirkorga tegishlimi? Bunisi bizga ma'lum emas. Chanchoq sizga hech qanaqa yordam bera olmaymiz. Men aytdim, qanaqa aniqlashtirsak bo'ladi bu narsani? Endi murojaat qilishingiz kerak, yozib murojaat qilishingiz kerak. Kimga? Yuqori turuvchi organimizga. Endi shu o'rinda boshqa bir bayonot haqida gapirmoqchiman. Agar xabaringiz bo'lsa, yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi tomonidan shunaqangi bayonot berilgan. Ya'ni har qanday o'rnatilayotgan o'sha radar moslamalari 10 kun davomida test sinovida bo'ladi. Ya'ni o'sha test sinovi davomida ushbu radarni o'rnatilish tartibi reglamentga mos yoki mos emas, ishlash prinsiplari, og'ishish, adashish darajalari, ya'ni pogrešnost deyishadi. Mana shu 10 kun davomida radar moslamasini texnik parametrlarni o'rtib, uning reglament asosida o'rnatilgan, o'rnatilmaganligiga baho beriladi. Agarda gap tadbirkorni o'rnatgan radar haqida ketayotgan bo'lsa, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasining bu radardan bexabar bo'lishi mumkin emas. Agar 10 kunlik test sinovidan o'tgan bo'lsa muvaffaqiyatli, demak tegishli organning bu radardan xabari bor. Endi savol tug'iladi. Xabari bo'lsa, unda nega bu radar hali ham faoliyat yuritayapti? Xabari bo'lsa, nima uchun ko'z yumilyapti? Xabari bo'lmasa, demak 10 kunlik test sinovidan o'tmagan bu radar. O'tmagan. 10 kunlik test sinovidan o'tmagan bo'lsa, demak u noqonuniy o'rnatilgan. Ya'ni mantiqiy bir-biriga bog'laydigan bo'lsangiz, o'zi savolni uzun kesil javobini topsangiz bo'ladi. Albatta. Yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasining xabari bo'lsa, nega uni faoliyatiga yo'l qo'yib beryapti? Xabari bo'lmasa, demak 10 kunlik testdan o'tmagan va uning o'rnatilishi noqonuniy ekanda degan fikrga boradi istalgan odam. Bir maxsus bilimga ega bo'lish shart emas. Siz ham bular ham bu fikrga borishi mumkin, chunki tartib bor, reglament bor. Qolaversa 232-sonli Vazirlar Mahkamasi qarorida juda ham sodda tilda tushuntirib berilgan. Bu radarlarni o'rnatilish tartibini qanday o'rnatiladi? Uni texnik reglamentga mos kelish kelmasligi haqida batafsil ma'lumot berilgan. Lekin bugungi kunda kechirasiz, 3 ta radardan chalkam 2 tasi bugun uni yoritish ustunlariga o'rnatilgan. Sim yog'ochlarga o'rnatilgan radarlarni ham ko'rdim yo'lda. Yog'och, oddiy yog'och, yog'ochga o'rnatilgan radar moslamalarini ham ko'rdim. Ya'ni u yog'och o'zi predназначениесi, ya'ni uning funksional majburiyati boshqa narsa, lekin ana shu sim yog'ochga, yog'ochdan iborat bo'lgan ustunlarga ham radar moslamasini o'rnatib bugun tadbirkorlik qilayotgan hamyurtlarimiz yo'q emas. Endi yana bir narsa haqida gapiraman. GAI xodimi, ya'ni yo'l patrul xizmati xodimi bu davlat tomonidan, hukumat tomonidan qo'yilgan radar bo'lishi ham mumkin deyapti. Ya'ni bu gapi bilan uni bunday o'rnatilishi to'g'ri demoqchi. Ha, demak mumkin ularga, tadbirkorlarga mumkin. Shunaqa fikrga boryapmiz. Ya'ni agar hukumat tomonidan o'rnatilgan radar bo'lsa, u istalgan joyga o'rnatilishi mumkin. Tadbirkor o'rnatadigan bo'lsa, uning uchun maxsus qaror qabul qilinyapti. Endi shu yerda savol tug'iladi. Bu ikki xil standartni qo'llashdan maqsad nima? Ya'ni aliga boshqacha shart, valiga boshqacha shart. Ya'ni nima uchun ayrim radarlarni yog'och ustunlarga o'rnatish mumkin, ayrimlariga esa maxsus temir konstruksiyaga o'rnatish majbur deb belgilab beryapti. Ya'ni bu ikki xil standartdan ko'zlangan maqsad nima? Tadbirkor ham yog'och ustunga o'rnatsa nima bo'ladi? Nega tadbirkorga mumkin emas, lekin hukumatga mumkin? Ya'ni ikki xil standart, qonunni ikki xil qo'llanishiga, ya'ni diskriminatsiya deyiladi. Agar tadbirkor bo'lganda shu savolni berardim. Nega sizga yog'och ustunga mumkin o'rnatish, menga mumkin emas? Men ham xarajat qilish xohlamayman. Demak, Vazirlar Mahkamasining qarori faqatgina shu tadbirkorga tegishli. Tadbirkorga tegishli, ya'ni yo'l patrul xizmati xodimi o'zini himoyasiga, o'zini himoya qilish uchun ham bu davlat tomonidan o'rnatilgan radar bo'lishi mumkin degan javob aytdi. Go'yoki bu jumla bilan barchasi hal bo'lib ketish kerak. Ya'ni, ha, bo'ldi, tushunarli. Agar davlat tomonidan o'rnatilgan radar bo'lsa, xohlagan joylarga qo'yishingiz mumkin degan fikrga borishimizga to'g'ri kelyapti. Aslida bu bilan kelishmayman. Men shaxsan advokat sifatida nimaga? Chunki tartib qoida hamma uchun bir xil bo'lishi kerak. Albatta. Ya'ni reglamentni u kim o'rnatishdan qat'iy nazar, qat'iy bo'lishi kerak. Bugun 232-sonli qaror talablariga zid ravishda juda ham ko'p radarlar o'rnatilgan. Bu esa o'ziga xos e'tirozlarga sabab bo'ladi. Bu haqda juda ko'p gapirdi, lekin qanaqadir effektni hali kuzatmadim, balki bo'layotgandir o'zgarishlar. Bu juda ham tezkor bir reaksiyalarni yoki bo'lmasam, o'zgarishlarni ko'rmadim. O'sha o'rnatilgan radar haligacha ishlayapti. O'zimni misolimda, o'sha men ko'rganimdan bugungi kunda ham ishlab turibdi. Ammo
tayinli bir o'zgarishni ko'rmadim. Garchi bu haqda ijtimoiy tarmoqlarda juda ham ko'p gapirgan bo'lsa, ya'ni o'sha birinchi savolingizni tugatadigan bo'lsam, 232-sonli Vazirlar Mahkamasining qarori qat'iy va so'zsiz bajarilishi shart. Uni nazorat qila olmasangiz, qarorni bekor qilishingiz kerak. Agar bu qarorni ijrosini ta'minlash imkonsiz bo'ladigan bo'lsa, bekor qiling bu qarorni, kerak emas. U ishlamasa, uni mavjud bo'lishidan kim manfaatdor? Ya'ni bunaqangi go'zal, jozibali, ammo ishlamaydigan qarorlarni qabul qilishdan kimga nima naf? U qabul qilindimi, u ishlashi kerak. Uni ijrosini ko'rsatib berishsa, qonun ustuvorligi va qonunlarga hurmat hissida bo'lish karrasiga oshadi. Sizda ham, menda ham, bularda ham, har bir insonda, har bir insonda qonun ijrosiga nisbatan bo'lgan hurmat karrasiga oshadi. Albatta. Vatanparvarlik hissi ham yana yuqori bo'ladi. Shunaqasi ham bo'ladi. Shaxsan menda shunaqa nima, ya'ni ijrosini ko'rdimmi xursand bo'laman. Albatta. Xuddi bir nima desam bo'ladi, bir hayotimda bir juda ham bir katta bir baxtli bir voqea yuz berganday xursand bo'laman shu qonunlarning ijrosini ko'rsam, kuzatsam. Albatta. Demak, siz yo'lda borib keldingiz, shu safarga borib keldingiz, uzoq safarga. Iqtisod bo'lsiz. Kayfiyatingiz bir ko'tarinki ruhda bormadi deb tushunaman, chunki bir maza qilib, kayfana Dubayga borib yurdim, ishladim, ko'rdim, yurdim deysiz. 20 daqiqa, 15 daqiqa qanaqa masofani yorib o'tdi. Lekin bu yerda kayfiyat boshqacha bo'ldi degan fikr qolmadi hozir. Chunki yo'lga qaraysizmi, radarga qaraysizmi, har joyda radar haligiz qo'shimcha aytganda plakatga plakat, reklama plakati yoniga radar qo'ndirib qo'yishyapti-da. Haydovchini konsentratsiyasini yo'qolishiga sabab bo'ladigan chalg'ituvchi omillar juda ko'p ekan. Siz bir vaqtning o'zida avtomobil boshqarish barobarida siz avtomobil spidometrdagi raqamlarga, yo'l chetida o'rnatilgan, o'rnatilmagan yo'l belgilariga, o'rnatilgan radar moslamalariga va yo'lni sifatiga bir vaqtning o'zida e'tibor berib ketishingiz kerak. Biz xohlagan yo'llarni biz uchratishimiz qiyin bo'ldi. Oddiy misol o'sha Toshkent viloyati Bo'ka tumani bilan harakatlandik vohaga qarab, ya'ni marshrutimiz shunaqa bo'ldi. Shunaqangi bir hududdan bir masofaviy oraliqdan o'tdik. Yo'l tanlamas, ya'ni bizni ekspluatatsiyamizdagi yirik yo'l tanlamas avtomashinasi ham bir muncha qiynaldi bu yo'lda yurishi. Ya'ni men bilan birga harakatlanayotgan hamyurtlarimizga shu gapni aytibdiki, bu shaxsan men uchun yo'l emas, bu yo'nalish. Ya'ni qayergadir olib chiqadigan yo'nalish. Chunki yo'l nima ekanligi haqida hammamizda tasavvur bor. Mana siz yo'l deganda nimani tasavvur qilasiz? Yo'l deganda men nimani tasavvur qilaman? Yo'l deganda bu maksimal siz xavfsiz harakatlanishingiz mumkin bo'lgan o'sha maxsus qoplamali texnik reglament GOSTga javob beradigan yo'l. U yo'l deyiladi. Yo'nalish u o'ng qur cho'ng qur bo'lishi mumkin, turpoq bo'lishi mumkin, qum bo'lishi mumkin. U yo'nalish nomi bilan sizni qayergadir olib chiqadi. Ya'ni haydovchining konsentratsiyasini buzadigan, uni diqqatini yo'qotadigan omillar juda ham ko'p. Biz haydovchini maksimal ravishda xavfsiz harakatlanishi emas, e'tibori diqqatini chalg'ishiga sabab bo'ladigan juda ham ko'plab omillarni yaratib qo'ygan ekanmiz. O'sha uchun ham safarimiz o'ta stress bilan davom etdi. Ya'ni avtomobil boshqarayotgan odam bir vaqt o'zida 5 ta, 6 ta faktor bilan olishishiga, kurashishiga to'g'ri keladi. Siz tezligim oshib ketmadimi ekan, belgi bormi yo'qmi, aholi yashash punktiga kirdimmi kirmadimmi, belgini ko'rmadim, yo'lga qara, chuqur, chapga ol, o'ngga ol, bu holda, bu tarzda avtomobil boshqarib bo'lmaydi. Yo samolyotda uchish kerak, yo poyezdda ketish kerak. Stressli holatda bu. Ha, ya'ni shaxsiy transportda avtomobil boshqarish borgan sari qiyinlashib boryapti. Chunki o'sha biz xohlagan yo'l infratuzilmasining yo'qligi ayrim hududlarda. Bu o'sha safarni karrasiga oshishiga sabab bo'lyapti masofani va haydovchini juda ham katta stressiga sababchi bo'lyapti. Buni o'z tanasida his qilib ko'rgan odam sifatida gapiraman, ya'ni kimidir fikri emas. O'z tanamda his qilib aytaman. Shuning uchun ham bu haqda gapirish men uchun oson bo'lyapti bu haqda gapirish. Yo'llar noqulaygachilik holatida, yo'llar noqulaygachilik holatida qattiq chuqur, qattiq yama. Mashina shu chuqurga tushib ketasiz, suv to'lib turgan mashina hozir qishki kunlarda. Men bir joyda ko'rib qoldim videoni, internetda ko'rganimda bir odam haydab ketdi, haydovchi ketdi, chuqurga qotdi, chuqurga tushdi, chiqib ketdi-da, baqir otilib ketdi. Aloqat ko'rdi. Yana bir joyda ko'rdim, quduqni ko'tarib qo'yishgan baloliga. Keyin karokdan yulib oldi. Shu odam joyi to'xtab moyoq ketdi. Shu masalada, shunaqa holatlarda kimga murojaat, qaysi tashkilotga murojaat qilish to'g'ri deb bilasiz? Bu haqda juda ham to'g'ri nimani berdi savolni. Bu haqda ham biz bir ijtimoiy rolik tayyorlagan edik. Endi bilasizmi, hozir mana shu temada, mana shu mavzuda gapiradigan bo'lsak, men mas'uliyatning qaysidir qismini
haydovchilarga yuklagan bo'lardi. Deylik, avtomobilni boshqarib ketyapsiz, ma'lum bir yo'l uchastkasida yo'ldagi nosozlik sababli siz avtotransport vositangizga bir moddiy zarar yetdi deylik. Juda ham ko'p hamyurtlarimizdan gaplashaman. Ko'pidan o'xshash javob olaman-da, Kamoliddin aka. Yetkazilgan zarar undirish mumkin deysiz, unga yugurishim kerak, ariza yozishim kerak, unga chiqishim kerak, bunga murojaat qilishim kerak degan bir erinish kayfiyati bor-da. Agar siz o'sha sizga yetkazilgan zararni talab qilmasangiz, ya'ni avtomashinamga sen, siz, sizlar tufayli zarar yetdi deb kimdandir talab qilmasangiz, ayting, kim siz uchun kelib talab qiladi, menmi? Meni avtomashinam uchun siz borib talab qilmaysiz, yo'q, bularning avtomashinasiga yetgan zarar uchun siz borib talab qilmaysiz. Ya'ni har bir shaxs talab qilishni qonun doirasida, ya'ni yovvoyi emas, qonun doirasida talab qilishni o'rgangan kuni nimadir o'zgaradi. Deylik, ma'lum bir yo'l uchastkasida avtomobil yo'llari to'g'risidagi qonun bor. Biz bu haqda ham aytganmiz, ya'ni ma'lum bir yo'l uchastkasi qaysidir tashkilotning balansida bo'ladi, ya'ni balansa держатель deyishadi. Balansa saqlovchisi bo'ladi u yo'lni. Yo'l egasiz emas. Ana shu hozirgi bizning ortimizdagi yo'l ham egasi bor, balansda saqlovchisi bor va ana shu yo'ldagi texnik nosozlik yuz bergan yo'l transport hodisasi bo'ladi, avtomashinaga yetkazilgan moddiy zararni ular qoplab beradi, faqat sharti bor. Siz talab qilishingiz kerak. Ya'ni talab qilib olishingiz kerak. Prezidentimiz bir gap aytdilar, haq olinur, berilmas. Bu juda ham ancha yillar oldin aytilgan gap, bugungi kunda ham u kuchda. Ya'ni siz haqqingizni talab qilib olasiz, u berilmaydi. Ya'ni siz yo'l transport hodisasi oqibatida sizga yetkazilgan zararni kimdir o'zidan o'zi bilib kelib, eshingizni taqillatib, mana bu zarar olib qo'ying, sizga zarar yetgan ekan demaydi. Siz uni talab qilib olishingiz kerak. O'sha agar o'sha ozgina qo'pol bo'lsa ham, boqimanda kayfiyat bo'lmasa odamlarda, ya'ni kimdir qilib beradi men uchun, kimdir yozish kerak bu haqida, kimdir gapirsin shu muammo haqida. Sizchi? Yo, men yana tinch qo'yinglar, siz gapira qoling. Muammo sizniki-ku, nega siz gapirmaysiz? Endi biz gapirmaganmiz shu paytgacha. Gapirmagan bo'lsangiz endi gapiring. Muammo sizniki-ku, zarar sizga yetib turibdi-ku. Uni tartibi bor. Avtomobil yo'llari to'g'risidagi qonundan tashqari davlat yo'l sifatini nazorat qilish inspeksiyasi bor. Ana shu ikkita tashkilotga murojaat qilish orqali sizga yetkazilgan zarar miqdori aniqlanadi. Maxsus o'sha xulosa olasiz. Xulosa asosida sud tartibida siz yo'l balansda saqlovchisini sudga berib, yetkazilgan zarar undirib olasiz. To'g'ri, bu jarayon, bu protsess, ammo o'tish kerak bundan. Usiz iloji yo'q. Qancha vaqt ketishi mumkin shu jarayonda? Bizani haydovchilar ko'pchilik aytadi, bir joyga tashkilotga murojaat qilsam, bir oy, ikki oy bo'lib yuraman, yuraman deyishadi. Qancha muddat ketishi mumkin? Mana bu qarang, bu narsa o'zimga ham qiziq, lekin hali imkoniyat bo'lmadi. Men juda ham ko'pchilikka norasmiy bir murojaat qilganman tanishlarimga. Yo'l nosozligi tufayli zarar yetgan bo'lsa aytinglar bir og'iz. Qiziqish uchun ham shu protsess oxirigacha chobab ko'rmoqchiman. Ya'ni yo'ldagi texnik nosozlik sababli avtotransport vositasiga zarar yetkazgan bo'lsa, o'sha keysni olaylikda, bir kichik eksperiment o'tkazaylik. O'sha zarar yetgan kundan boshlab zarar undiriladigan kunga qadar oradan qancha vaqt o'tadi? 3 oy, 2 oy, 1 yil, 2 yil, ya'ni rasman mana shu protsessdan o'tish odamga qanchaga tushadi? Ham naqd jihatdan, ham o'sha asab, hammasini hisob kitob qilib, keyin bu savolingizga javob berishim mumkin, chunki hozir sizga men rasmiy javob berishim mumkin. Ya'ni murojaatlar to'g'risidagi qonunga ko'ra 15 kun ichida sizga javob berishadi. Bundan keyin siz sudga murojaat qilasiz. Sud reglamentga asosan shuncha kunda ishni tayinlaydi. Bundan keyin shunchada ko'rib chiqadi deb rasmiy javob berishim mumkin. Lekin aslidachi degan savol bo'ladi. Hozir videoni ko'radiganlar aslida o'zi qancha yugurish kerak? Siz hozir unaqa bo'lish kerak, bunaqa bo'lish kerak dedingiz, lekin hayotdachi deydi. Hayotda afsuski qancha vaqt talab qilishim bilmayman, chunki bu protsessni boshdan o'tkazmaganman. Protsessdan o'sha o'tganimdan keyingina qo'rqmay, xuddi hozir yo'llar haqida gapirganda bemalol gapirishim mumkin bo'ladi. Ammo savolingizga javob, buni qonuniy yechimi bor. Ya'ni yetkazilgan zararni bemalol undirsa bo'ladi. Uni tartibga soladigan normalar qabul qilingan. Ya'ni ochiq mavhum emas bu narsa. Faqat orqasidan yuguradigan, erinmasdan oxirigacha boradigan odam kerak. O'shanda menimcha bir natija bo'ladi. Ertami kechmi, bir oymi, ikki oymi, qancha vaqt ketishidan qat'iy nazar, ruslar dela prinsipa deyishadi. Oxirigacha boraman dedimi, boraman. Qancha vaqtim ketadi, qancha naqdim ketadi, oxirigacha boraman degan odam albatta natijasini ko'radi. Uchun faqat albatta ozgina qunt qilish kerak. Albatta, biz sizga ishonamiz, chunki men chiqishlarni ko'p kuzataman.
Komoldan akam aytganlardi, parda mumkin moshinaning orqasiga, lekin tonirovka mumkin emas. Bu mantiqqa to'g'ri kelmaydi-mi? Rostdan ham pardani qalin qilib ikki qavat qo'ysangiz ham umuman kim o'tirgani bilib bo'lmaydi ichida, misol uchun. Pardani qo'ysangiz, tonirovka mumkin emas orqa eshikka, misol uchun. Tonirovka bu juda haligi logikaga to'g'ri kelmaydigan narsa. Og'riqli nima? Bugungi kunda ham og'riqli nuqta. Bugungi kunda ham aktualdi, chunki bu alohida mavzu, bu alohida ancha soatni talab qiladigan mavzu, chunki bu yerni o'zida ham juda ko'p noaniqliklar bor, juda ham ko'plab mantiqsizliklar bor. Albatta. Ya'ni soya borasida hali nuqta qo'yilmadi. Kichkinagina shuda qo'shib ketaman. Soyani narxini bazaviy hisoblash miqdoriga bog'lab qo'yishgan. Bazaviy hisoblash miqdori o'sish xususiyatiga ega. Albatta. U bugun 330 ming bo'lsa, 2 yildan keyin 850 ming bo'lishi mumkin. Albatta. 5 yildan keyin biz 8 baravarda 850 mingdan olamiz. Yana o'sha 7 million, 8 million. Savol o'shanda yana iltimos chiqamizmi? Tonirovka narxini tushirib beringlar deb. Uni tushirganimiz, lekin bazaviy hisoblash miqdoriga bog'lab qo'yganimizni orqasidagi mantiqni izlab topa olmayapman. Juda ko'p adabiyotlarni titkiladim, mantiq ko'rmayapman. Bazaviy hisoblashga, bazaviy hisoblash miqdoriga bog'lashi nima hojati bor edi? Uni tan narxi yo'qda. Siz oyna qoraytirganlik uchun oladigan ruxsatnomangiz tan narxi yo'q. Mana bu noutbukning tan narxi bor. Qaysidir texnik detal narxi oshganligi uchun uni narxi o'zgarib turadi. Ammo bir varaq qog'ozni qanday tan narxi borki? U bazaviy hisoblash miqdoridan birga o'sib borish kerak har yili. Go'shtning tan narxi bor, choyning tan narxi bor. Mavsum yomon keldi, choy biznes yaxshi bo'lmadi yoki bo'lmasam qanaqadir o'g'itlar narxi oshib ketib qolib, kartoshka narxi oshib ketdi deylik, misol uchun tan narxiga bog'liq. Ammo tonirovka uchun berilgan ruxsatnomani tan narxi yo'q. U o'sish kerak emas, u qat'iy bo'lish kerak. Tonirovka narxi 1 million so'm bo'ldi. O'zgarish kerak emas u. Keyingi yil ham undan keyingi yil ham o'zgarish kerak emas. Bir xil turish kerak. Albatta, u soyaga beriladigan ruxsatnoma, uni siz shaxsan o'zingiz pul to'lab olasiz. Qog'oz ham sizning qog'ozingiz bo'ladi, printerdagi rang ham sizniki. Siz pul to'laysiz, plyonkani ham o'zingiz pulingizga sotib olasiz, o'zingizni pulingizga o'rnatasiz. Albatta. Savol, hukumatning necha puli ketyapti mana shu protsessda? Bir summa pul ketgani yo'q, lekin nega tonirovka uchun ruxsatnomani narxi oshib borish kerak yil sayin? Hozir mana 2 million 400 da 340 ming bo'ldi bazaviy hisoblash miqdori. Hisoblang. Hozir 2 million adashmasam 720 mingga chiqdi. Oshayapti. Tonirovka narxi oshayapti. Hadimay 3-4 millionlik darajaga chiqib oladi. Yillar o'tib 10 million bo'ladi, 15 million bo'ladi. Keyin yana iltimos qilib, yana challenge qilishga majbur bo'lamizmi demoqchiman. Ya'ni birdaniga bu masalani yakuniga yetish mumkin. Uzil kesil hal qilish mumkin edi. Nuqta qo'y. Bazaviy hisoblash miqdoriga bog'lash kerak emas. Ikkinchi mantiqsizlik. Ruxsati bor odamga ham, ruxsati yo'q odamga jarimasini qo'llash. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksni boya siz bilan gaplashgan edik. Albatta. Kodeksdagi noaniqlik. Mana hozir ayrim yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi matbuot kotiblari munosabat bildirib, endi rasmiy munosabat bo'lmaganligi uchun men jiddiy qabul qilmadim. Advokati bu gaplari yolg'on. Gap egasini topadi, ishonmanglar degan bir mazmunda post qo'ygan ekan, lekin asoslab berishga yo vaqti bo'lmagan, yo qo'pol qilib aytganda aqli yetmagan. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksda texnik reglamentga muvofiq bo'lmagan qoplamalardan foydalanish mumkin emas, ammo o'zgartirilgan, qoraytirilgan oynalar, ya'ni ruxsatnoma asosida qoraytirilgan oynalar bundan mustasno deyapti. Ya'ni qora oynalar tonirovka o'sha foydalanish mumkin emas deyapti, lekin haqini to'lasang mustasno deyapti. Haqini to'lagan odam avtomashinani ishlab chiqaruvchi tomonidan qoraytirilgan darajasi bilan plyonka darajasi doimo bir-biriga mos tushmaydi, shuning uchun ham oyna me'yordan sal ortiqroq qorayib ketishi mumkin. Biroz. Biroz. 5%ga, 6%ga. Endi savol. 5%, 6% qorayib ketgan ekan. Bugun 126-modda, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 126-modda birinchi qismi. Shaxsan men uchun bir shafqatsiz modda bo'lib turibdi. Ruxsatnomam bor, ammo me'yordan biroz ortiq qoraytirilgan, ammo ruxsatnomasi yo'q shaxsga qo'llaniladigan jarimani qo'llashyapti. Bu kichkina summa emas. 8.5 million so'm. 8.5 million o'zbek so'mida. Yana jarima maydoniga ham qo'shadi, adashmasam. Jarima maydoniga qo'yishadi, 8.5 million. Endi savol. Ruxsatnomaning narxi 2 million 400, 2 million 720 ming. Lekin jarimasi nega 8.5 million? Savol. Ruxsatnomasi bor odam oynasini biroz ko'proq qoraytirib qo'yib, u maksimum texnik reglamentni buzgan bo'lishi mumkin, ammo jinoyat sodir etgani yo'qda. Oynani qoraytirish jinoyat emasdi. Mamlakat darajasida tan olindi. Tonirovka jinoyat emas. Ya'ni ijtimoiy xavfli harakat emas. Ammo nega jarimasi bu qadar baland? Sal qoraytirib qo'ysam nima bo'ladi? Xo'p, nima bo'pti? Texnik reglamentga muvofiq bo'lmasligi mumkin. Joyida
İltimos texnik reglamentga muvofiq bo'lmagan plyonkalarni chiqib tashlashni so'rayman. Bu uchun javobgarlik yo'q. Me'yordan ortiq qoraytirganlik uchun javobgarlik yo'q. 126 birinchi qismi asos bo'lmaydi 8.5 million jarima qo'llashga. Bu ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning nedorabotkasi, ya'ni to'liq ishlanmaganligi. Konstitutsiyamizda bunday holatlar aniq tartibga solingan 20 moddasida. 6 bandida. Qonunlardagi noaniqliklar, ziddiyatlar, qarama-qarshiliklar inson foydasiga hal etiladi. Me'yordan ortiq qoraytirilgan oynalar ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeks bilan tartibga solinmagan. Texnik reglamentga muvofiq emas, ammo javobgarligi yo'q kodeksda. Nima uchun 126 bir bilan kvalifikatsiya qilinishi kerak? Nega ruxsatnomasi bor odam, ruxsatnomasi yo'q odam to'lashi kerak bo'lgan jarimani to'lashi kerak? Jarima summasiga e'tirozim bor. Nega 8.5 million? Nega 16 million emas? Juda yuqori. Nega 75 million emas, misol uchun? Yoki nima uchun 286 million emas? Nega 8.5 million? Buni mezoni bormi? 8.5 millionning mezoni, ya'ni qanaqadir asosi bormi? Har qanday raqam ostida asos yotadi. Qayerdandir siz nimadirga ko'paytirasiz, nimadir tannarxiga nimadir qo'shasiz, nimadir chiqib keladi. 8.5 millionning ortida nima bor? Kimdir yaxshi ko'rgan raqamimi bu 8.5 million? Nima uchun 9.5 million emas? Nima uchun 2 million? Nima uchun 2 million emas, yashang? Nima uchun 1 million emas? Nima uchun 500 ming so'm emas? Nega Rossiya Federatsiyasida me'yordan ortiq qoraytirganlik uchun jarima bugungi kunda bizning o'zbek so'mida atashmasam 110 ming, 120 ming so'mga to'g'ri kelyapti. Qayta agar shu qoida buziladigan bo'lsa 15 sutka qamoq jazosi. Ya'ni bitta savolni qo'yishimiz kerak. Jarimaga tortishdan bosh maqsad nima? Jarima odamni tarbiyalash kerak. Har qanday jarimani ortida tarbiya yotish kerak. U moddiy manfaat manbaga aylanish kerak emas. U yerda qamalyapti odam, aytganini qilmaganing uchun bizda ot tikallasida jarima to'layapti. Demak, maqsad, pravart maqsad tarbiyalash emas ekanda degan xulosaga boradi odam. Demak, maqsad pul. Chunki siz aytgandek, o'sha jarima miqdorini 100 ming, 200 ming qilib, keyingi повторный jarimani aynan shu uchun ma'muriy qamoq bilan jazolasa, me'yordan ortiq qoraytirish amaliyotiga chek qo'yiladi. Odamlar bo'yamaydi. Odamlar reglamentga asosan harakat qilishga harakat qiladi. Biladi nima? Intiladi. Nima bo'lishini biladi. Shunda, ya'ni hukumatning bu boradagi pozitsiyasi ma'lum bo'ladi. Ya'ni tarbiya qilish. Gap pulda emas, tarbiya qilish. Agar yana bir marotaba me'yordan ortiq qoraytirganlik holati uchraydigan bo'lsa, endi jarima emas. Endi boshqa chora ko'riladi degan, agar bir dispozitsiya, bir sanksiya bo'ladigan bo'lsa, unda haqiqatdan tarbiyalash ahamiyatiga o'tadi. Ammo bu katta jarima birinchidan konstitutsiyaga zid, chunki har bir inson o'z mulkidan, shaxsiy mulkidan o'zi xohlagancha foydalanadi, tasarruf etadi. Sharti bor, bu foydalanish boshqa bir shaxslarni, hukumatni, davlatni, mansabdor shaxslarni yoki oddiy fuqarolarni qonuniy huquq manfaatlarini buzish kerak emas. Savol tug'iladi, oynamni qoraytirib kimni qaysi huquqiy manfaatini buzyapman? Kimga zararim tegyapti? O'tirgan binoimizni oynasi ham tashqaridan qarasangiz ichkarini ko'rsatmasligi mumkin. Ichkari juda ham katta bir jinoiy reja tuzilyapti degan shubha bilan mana shu binoga jarima solish mumkinmi? Chunki ichkaridan nima bo'layotganini ko'rmayapmiz deb. Bu ham mantiqsizlik. Yoki qora ochki taqib yuramiz. Balkin bu Kolumbiyada bir 15-20 yildan beri qidiruvdagi odamdir. Misol uchun agar shunaqa bir xayollarga boraman siz cheksizda boraverasiz. Misol ko'p kelaveradi. Misol ko'p. Achki to'liq qoraytirilgan binolar, ammo aynan avtomashinaga kelganda nima uchundir haq undirishga harakat bo'lyapti. Bu qulaylik. Ya'ni tanyovka jinoyat emasligini amalda isbotlandimi? Jarimasi nima katta qilmaylar. Ruxsatnoma 2 million 400, jarimasi 8.5 million. Savol, nima jinoyat qildi? Sizdan ruxsat so'ramay qoraytirib qo'ygan bo'lishi mumkin. Sizdan ruxsat so'ramaganini badali 8.5 million. Sizdan ruxsat olmaganim uchun 8.5 million badal to'layapman. O'zi aslida bu harakat ijtimoiy xavfli harakatmi? Yo'q. Konstitutsiyaga zidmi? Yo'q. Jinoyatmi? Yo'q. Unda nega 8.5 million? Mana shu savol ham ochiq turibdi, haligacha turibdi. Bu haqda juda ko'p gapirdim, ya'ni men uchun tanirovka masalasi bu siqqasi chiqqan mavzu. Bunga allaqachon uzr kesil nuqta qo'yilish kerak edi, ammo mana arzonlashtirildi. Orqa yon oynalar uchun ma'lum bir muddat haq to'ladik. Orqa yon oynalarni qoraytirgan uchun u go'stga asosan 180 graduslik diapazonga kirmaydigan oynalar haydovchi uchun hech qanday ob-havo qilmaydi. Ana shu oynalar uchun ham haq to'ladik. To'landi, to'g'ri. Keyinchalik ular mantiqqa zid ekanligi isbotlanib bekor bo'ldi. Oldi yon oynalar arzonlashtirildi, ammo bazaviy hisoblash miqdoriga bog'lanishiga qarshiman, chunki tonirovka uchun ruxsatnomaning qanday narxi yo'q. U bazaviy hisoblash miqdori bilan birga oshib borish kerak emas. Ertaga yana 13 millionga chiqadi. Oradan 5-6 yil o'tib. Yana iltimos qilishimizga to'g'ri keladi. Yana arzonlashtirib beriladi. Yana masala ko'tariladi. Yana shu masala ko'tariladi va u muntazam doimiy tizimli bir nimaga ega bo'lib qoladi, maqomiy. Ya'ni har 5 yilda bu tema muhokamaga sabab bo'ladigan bo'lib qoladi. Uning narxi qat'iy bo'lishi kerak. 1 million so'm bo'ldi.
bir qo'y set nosi bir naqd. Misol uchun 1 million hozir yana bu taklif o'rinda qabul qilib qo'yishmasin. Misol uchun deyapman. Ya'ni qat'iy bo'lish kerak. U o'sib borish xususiyatiga ega bo'lish kerak emas. Qat'iy 300 ming, 400 ming, 500 ming o'zgarmas bo'lish kerak. Aniq belgilangan summa bo'lish kerak-da. Albatta, imkon bo'lsa bu taklif endi haydovchi sifatida taklif, advokat sifatida emas, 1 yilga emas. Bering 2 yilga, bering 3 yilga, bering 5 yilga ruxsatnomani. Har yili muntazam bizda o'zi 2-3 oy davomida juda ham qattiq issiq bo'ladi. Tonirovkaga bo'lgan ehtiyoj oshadi. Bor yo'q o'sha 3 oy uchun olinadi aslida ruxsatnoma. Ammo o'sha 1 yil agar mavsum hisobida oladigan bo'lsangiz ham kamida 2-3 yilga ruxsat berishsa biz kamida bir 2 yoki 3 ta o'sha yozni oy hisobida oladigan bo'lsangiz 3 oydan bo'ladigan bo'lsa 3 oydan 4 tasi 1 yilga to'g'ri kelyapti. 4 ta yozga bemalol foydalanish imkoniga ega bo'lamiz. Yoki alternativ taklif 3 oy tekin qilishsin. 3 oy tekin qilsin, qolgan muddatlarda foydalanish pulli bo'lsin. Misol uchun bu ham taklif. Ya'ni jazirama issiqda, deylik, may oyidan boshlab sentyabrgacha, oktyabrgacha tekin bo'lsin. Qolgan davriy oraliqda foydalanish pulli bo'lsin, mayli. Chunki odam bor shunaqalar, aynan issiqda oyna qora etiradi, qolgan vaqt yechib tashlaydi. Ya'ni bu borada takliflar ko'p demoqchiman. Qolmagan bitta holatda hozir bir fikr tug'ildi shu. Bu joyda fikr tug'ildi. Odam tashigan davlatda avtobuslari, yuragan avtobuslarda bu qanaqa holat tonirovka masalasi. Odam tashigan avtobusda, odam butun avtobus shahardagi shahardagi avtobusda avtobusdan onlar qolib qoladi maqsad. Odam tashiydi, yozda qiyin suv jarayoni. Yo, hozir qora-ku, ularga ruxsat bor-ku. Yo, ruxsat bor. Lekin ruxsat bor. Hozir qancha darajada 100% odamni shunga o'tganmi? Hozir yo'q. Shundan yechilmagan masalalar bor. Yo, mikroavtobuslarga murojaat bo'lgan, yaqinda bir guruh hamyurtlarimiz murojaat qilishdi. Bular o'sha minivan deyishadi, mikroavtobusni boshqaruvchi hamyurtlarimiz. Aynan shu yo'l bilan tadbirkorlik qiladigan hamyurtlarimiz. Juda ham ko'pchiligi murojaat bilan chiqishdi. Aynan tonirovkaga ruxsat berilayotgan vaqti, pullik tonirovkaga ruxsat berilayotgan payti bu toifadagi transport vositalari ro'yxatdan tushib qolgan. Ya'ni orqa yon oynalarni qoraytirish faqat yengil tipdagi transport vositalariga ruxsat berilsin degan. Orqa yon oynalarni qoraytirish. Hammamiz bilamiz, xorijdan tashrif buyurgan mehmonlar yengil avtomashina emas, ko'proq o'sha minivanlarni yoki bo'lmasa mikroavtobuslarni tanlaydi. Hattoki real bir misol ham aytib berishdi-da. Transport vositasini oynasi qoraytirilmaganligi uchun ham mijozlar mikroavtobusga o'tirishdan bosh tortgan. Ya'ni bunaqangi issiqda oynasi qoraytirilmagan transport vositasida harakatlana olmaymiz. Quyosh nurlarida infraqizil va ultrafiolet nurlari bor. Bu mana terimga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Boshqa mashina topib bering. Boshqa mashina yo'q, chunki orqa yon oynalarni qoraytirish minivanlarda salkam 13 milliondan yuqori ekan. Yengil transport vositalariga orqa yon oynalarni ruxsatlash tekin bo'ldi, xabaringiz bor, ammo bu ro'yxatdan minivanlarni orqa yon oynasi tushib qolgan. Bugungi kunda ular 14-15 million atrofida adashmasam, chunki bazaviy hisoblash miqdori oshdi, ular haq to'lashga majbur. Ammo kelayotgan turistlar ulardan tusi o'zgartirilgan tonirovkali transport vositasini talab qilayotgan ekan. Bu talabni bajarish uchun ular borib, o'sha 13 millionlik tonirovkani ruxsatnomasini olib, oynani keyin qoraytirish kerak. Ya'ni qaysidir ma'noda turizmga ham tekib ketadi bu masalan bir uchun, chunki men o'ylaymanki, ularning tashabbusi bo'lishi kerak. Kelayotgan turistlar mamlakatda o'zini harakatlanish davomida maksimal komfort his qilish uchun ham ular o'zi xohlagan transport vositasi harakatlanishga. Ayrim davlatlarda oynalarni qoraytirish majburiy. Mana oddiy misol, Toshkent shahrida avtobuslarning oynasini qoraytirish joiz deb topildi va ular qoraytirildi. Haq haqida gap bo'lishi mumkin emas. Qulaylikmi? Odamlar buni e'tirof etishni boshladi. Ancha qulaylashdi. Albatta. Transport vositasining energiya sarfi kamaydi. Ya'ni avtomashina ichiga kamroq issiqlik o'tishi evaziga avtomashina, ya'ni transport vositasining ichini sovutish karasiga oshdi. Bu odamlarga qulaylik yaratadi. Chet eldan kelayotgan odamlar ham xuddi shu darajada komfortni his qilgisi keladi o'zini. Tasavvur qiling, parda shunaqangi javob bo'pti. Tonirovkani o'rniga parda qilgan. Shunaqangi murojaat bo'lgan. Turistlar qiynalyapti. Sizga parda tutinglar degan. Parda tutgan vaqtingiz siz butun shahar jozibasini ko'rish imkoniyatidan mahrum bo'lasiz. Parda yopildi, quyosh yo'q, gap bo'lishi mumkin emas. Ammo siz shaharni tomosha qilish imkoniyatidan mahrum bo'lasiz. O'shaning uchun parda bilan javob qaytarish bu mantiqiga emas, chunki oynalarni qoraytirish jamoat transportlari bu amaliyot bor boshqa davlatlarda ham majburan qoraytiriladi. Xususan Birlashgan Arab Amirligida oynasi qoraytirilmagan avtobus ko'rmadik. Endi tim qora, ichida kim o'tirganini ham bilmaysiz. Bu esa ularda o'sha transport vositasidagi sovutish tizimini
yana ham yaxshi ishlashiga xizmat qiladi. Ya'ni ularda yana bir shunaqa odat bor ekan, biz yengil transport vositalarida ham harakatlandik. Oynani qoraytish barobarida ular hattoki transport vositasini kerakli joylarda o'chirmaydi ham. Avtomashina qizib ketmasligi uchun o'talgan holatda turadi. Qayerda, qayerga harakatlanmaylik, doimo avtomashinada mo'tadil o'sha salqin havoni his qildik. Oynalar qoraytirilgan, hech qanday bu bo'lmasa. Odamlar uchun barchasi qulaylik. Chunki qulaylik, ya'ni turizmga urg'u berib, aynan turizm orqali, turizm jozibadorligi orqali mamlakatni rivojlantirish strategiyasida bu kabi masalalar hal bo'lib ketish kerak edi. Bu juda mayda masalalar. Ya'ni minivanlarga, mikroavtobuslarga ruxsatnoma berish kerak emas yoki berish kerak, narx qancha bo'lishi kerak, bu juda mayda savollar. Bu bir degani hal bo'lish kerak, chunki u jinoyat emasligi va turistlar uchun qulaylik ekanligi amalda o'zini isbotini topyaptimi? Albatta. Nazarimda ruxsat berish kerak. Albatta. Chunki oppoq oynalar bilan hech kim o'tirmaydi u transport vositasiga. Qolaversa quyoshning tarkibidagi ultrafiolet, infraqizil nurlar odam terisiga zarar ekanligi ilmiy tibbiy jihatdan isbotini topgan. Hattoki ko'rsatma ham bo'lar ekan. Ochiqdan ochiq to'g'ridan to'g'ri quyosh nurlarida yurmang, teri kasalligi bor odamlarda. Menga hattoki xulosasini ham tashlab berishdi. Sizga qat'iyan taqiqlanadi to'g'ridan to'g'ri quyosh nurlari ostida bo'lish. O'shanda savol berishgan edi. Men yana ham kasal bo'lib qolmasligim uchun, ahvolim og'irlashmasligi uchun endi men bu soyaga haq to'laymanmi? Men qayerda berilgan savollar ham bor edi. Bu juda ham nimada men uchun og'ir savollar. Haqiqatan bu arab davlatlarida, men Dubayda ko'p bo'lganman, haqiqatan mashina uchirishmi? Moshina yoqib o'tiradi, konditsioner yoqib o'tiradi. Agar shu konditsionerni qanoqdir 5 daqiqa o'chirib qo'ysa, 5 daqiqa o'chirib qo'ysa, bo'ldi. Shipoladi. Suli. Shuning uchun haligi aytayotgan energiya ham ham stabilniy bo'ladi. Siz o'tirdingiz. Ya'ni samolyotdan qo'ndingiz, aeroportdan chiqdingiz, o'tirdingiz, muzdek. Mana kayfiyat boshqacha. Albatta. Endi yana bir savolga qaytsak, Komodin aka, mana LED chiroqlar haqida ham juda ham hozir bundan oldin ham chiqishlar qilgansiz, boshqa blogerlar ham, boshqa do'stlarimiz ham, yurtlarimiz ham o'z fikrlarini aytgan. Menga shaxsan meni obunachilarimga qiziq deb hisoblayman men. LED chiroqlari haqida bir o'zingiz fikr aytsangiz. Qarang, LED chiroqlari masalasida fikr bildirayotgan vaqtda men uchun ikkita front bor. Ya'ni ikkita taraf, ikkita tomon bor. Birinchisi bu shubhasiz haydovchilar. Ularni manfaatida ham gapirmoqchiman. LED chiroq qo'ygan, o'zimga murojaat qilganlarning aksariyati yo'llarda yoritish tizimi yetarli darajada emasligi, yo'llarni ko'rmayotganligi, oddiy galogen xavfsiz harakatni ta'minlab bermayotganligi sababli ham LED qo'yamiz. Nima qilishimiz kerak yana? Boshqa choramiz yo'q, yo'lni ko'rmayapman. Yo'lni ko'rmayapman. Degan vajiy aytishyapti va bu vajni inkor etib bo'lmaydi. Shaxsan o'zim mana Sirg'ali tumani bilan Toshkent viloyatini bog'laydigan yo'l bor, o'sha Surum taraflarida ishadi. Isbot uchun ham harakatlanib ko'rishinglar mumkin. Juda ham katta trassa. Ammo yo'l yoritilmaydi. Qop-qorong'i. Transport vositasini yoritish chiroqlari evazigagina siz yo'lni ko'rasiz. Unda ham barcha burchaklar emas. Avtomashinani chiroqlari ma'lum bir burchak ostida yoritib beradi, ammo qaysi nuqtalar baribir ko'rinmas bo'lib qolaveradi. Shaxsan o'zim bu haqda 3-4 marta video qildim. Yo'l chetidagi savlat to'kib turgan yoritish ustunlari ishlaydimi qachondir? Deylik, o'sha yo'l uchastkasida yo'l transport hodisasi yuz berdi deylik. Transport vositasi chuqurga tushib ketdi, yo borib kimdir urdi. Ishonchim komilki, o'sha holat tahlil qilinayotgan paytda birinchi o'rinda haydovchining transport vositasiga tezlikka qarashadi. Ichganmidi, ichmaganmi, tezligi qanaqa edi. Lekin biron bir xodim bilmadim, balki bordi. Biron bir xodim nima uchun bu yo'l uchastkasi yetarlicha yoritilmagan? Nega xavfsiz harakatlanish uchun sharoit yetarlicha yaratib berilmagan bu hududda? Degan vazir ilgari so'rmaydi. Ya'ni biz oqibat bilan kurashamizda, sabab hech kimni qiziqtirmaydi. Oqibat bu kimnidir kelib urdi mashina. Sababi urmasligi ham mumkinmidi? Mumkin. Qanday? Agar yo'l yetarlicha yoritilganda u ko'rardi kimnidir. Ko'rmay qoldi, chunki chiroq yo'q. Mana shu nuqtai nazardan tahlil qilishni boshlasak, sabab bilan kurashgan bo'lamiz va oqibatga o'rnam qolmaydi. LED chiroqlarga keladigan bo'lsak, hozir haydovchilarning fikrini aytdim, ya'ni yo'llar yetarlicha yoritilmagan. Ikkinchi tomoni texnik reglament nima ekanligini, noto'g'ri chiroqlar, noto'g'ri yoritish haqida aksariyat hamyurtlarimiz yetarlicha tushunchaga ega emas. Ya'ni yo'lni mana shunaqasiga yoritishadi. Yorug'lik mana shu tepaga ko'zga tushadigan. Mana shunda burchak ostida, ya'ni mana bunaqa emas, o'sha
butun shaharni yoritgisi keladim deb o'ylayman. Shu uzoqdan bir mashina keladi, men yo'lni yo'qotaman. Shunaqangi holatlar bo'lgan, o'tib ketguncha yo'lning markaziy qismida harakatlanayotib, tormozni bosib sekinlashganman. Chunki oldini ko'rmayapman. O'tib ketguncha ham sekinlashganman. Soatiga 10 kezib kelganda 5 kilometrgacha ham sekinlashganman. Chunki yo'lni ko'rmayapman. O'tib ketgandan keyin ham ko'z biologik bir protsess bor. Mana mushuklarda ko'p ko'ramiz. Zrachok ko'ziga kengaygan bo'ladi, toraygan bo'ladi. Odamni ko'ziga to'g'ridan-to'g'ri nur tushgan payti zrachok deyishi o'sha ko'zi nimasi kengayishi boshlaydi, kengayib qisqarish vaqti siz ma'lum bir muddat yo'lni ko'rmaysiz. Ya'ni ko'z yana avvalgi manzarani ilg'ashi uchun ham ma'lum bir soniyalar kerak bo'ladi. O'sha soniyada nimadir yuz bermasligiga kafolat yo'q-da. Albatta bu haqda gapirmaslikning iloji yo'q. LED chiroqqa hech kim qarshi bo'layotgani yo'q, ammo noto'g'ri chiroqqa e'tirozimiz bor. Ya'ni yo'nalishi buzilgan. Yo'nalishi buzilgan, noto'g'ri o'rnatilgan. Deylik, oddiyroq misollar bilan tushuntirishga harakat qilaman-da doim. Misol uchun, kichkina bir o'choqqa 3-4 kilo osh damlash mumkin bo'lgan o'choqqa bir nechidir tonna osh damlaydigan qozonni qo'ya olmaysiz-da? Albatta. U muvozanatini yo'qotadi. Quliydi. Albatta. Chiroqlarda ham, transport vositalarida ham chiroq yo galogenga yo bo'lmasam LED ksenonlarga mo'ljallangan bo'ladi. Ya'ni uning ichida nur qaytargichi bor. Nur sochadigan, nur qaytaradigan special maxsus nimalari bor. O'sha LED chiroq qo'ygan vaqtingiz nur qaytargich noto'g'ri qaytarish oqibatida chiroqni yoyib beradi. Kimdir bundan mazza qiladi. Butun shaharni yoritayapman. Vaholanki noto'g'ri yoritayotgan chiroq qarama-qarshi yo'nalishda kelayotgan boshqa bir haydovchini qiynayotgan bo'ladi. Buni yaqinda bitta video qildik, juda ham ko'plar taajjublanib yozgan. Siz mana hozir LED chiroqlar mumkin deb aytdingiz. Endi ko'chada noto'g'ri chiroqlar, LED chiroqlar ko'payib ketadi. O'sha videoda men nima berganman? Tushuncha berganman. Ya'ni avval foydalanishda, ya'ni eksploatatsiyadan, ishlab chiqarishdan to'xtagan transport vositalariga boshqa turdagi chiroqlarni o'rnatish mumkin degan qoida bor, faqat sharti bor ona. Sharti bor, siz nur qaytargich, nur sochgichini siz qo'yayotgan lampaga moslashtirishingiz kerak. Sharti bor, noto'g'ri tushunish kerak emas. Mutanosiblik haliga to'g'ri kelish kerak-da. Albatta, siz qo'yayotgan lampa avtomashina chiroq konstruksiyasiga mos bo'lish kerak. Galogenga mo'ljallangan chiroq LEDni butunlay boshqacha yoritadi, ksenonni boshqacha yoritadi, chunki u unga mo'ljallanmagan. Mana shu narsani tushunsak bo'ldi. Agar tartibi bilan o'rnatilsa, to'g'ri o'rnatilsa, yoritish borasida muammo bo'lmaydi va qarama-qarshi yo'nalishdagi haydovchilarni ham qiynab qo'ymaymiz. Qonun bu borada ruxsat bergan, ammo sharti bor. Avtomashinadagi o'sha chiroq konstruksiyasiga mos bo'lish kerak. Nur qaytargich, nur sochgichlarni o'sha lampaga moslashtirishimiz kerak. Ana o'shandagina biz to'g'ri chiroqqa ega bo'lamiz. Deylik, kecha deylik qorch avtomashinasida harakatlanyapmiz. O'sha yerda ham o'sha eng so'nggi tipdagi LED chiroqlar o'rnatilgan. Ammo birovni ko'zini qaqshatganimiz yo'q. Ya'ni biron bir e'tiroz, keskin e'tirozlarga sabab bo'lganimiz yo'q. Atayin tushib, qarama-qarshi tomonga o'tib, boshqa avtomashinaga o'tirib ham ko'rdim. Chunki yo'limiz juda yorug', ammo qarama-qarshi tarafdagi avtomashinaga hech qanday noqulaylik yo'q. Demak, chiroq to'g'ri o'rnatilgan, konstruksiyasi to'g'ri. Xuddi shu to'g'ri konstruksiyasini endi siz avtomashinangizga ko'chirishingiz kerak. Ya'ni to'g'ri elektrikka borib siz to'g'ri chiroq o'rnatishingiz kerak. Ana o'shandagina sizga hech qanaqangi savol bo'lmaydi. LED borasida asosiy talab ham shu. Biz to'g'ri chiroq tarafdori bo'lganmiz. LEDga qarshimiz, LED mumkin emas degan jumla ko'p jaranglaydi. LEDni noto'g'ri o'rnatishi oqibatida u noto'g'ri nur sochishni boshlaydi va bu katta e'tirozlarga sabab bo'ladi. Albatta, to'g'ri. To'g'ri chiroq tarafdorimiz demoqchiman. Ya'ni to'g'ri o'rnatish tarafdorimiz chiroqlar. Rahmat, ko'ngildagi ajoyib batafsil tushuntirib berdingiz. Haydovchilarimizga, do'stlarimizga, obunachilarimizga. Endi yana bir savolim bor edi. Mana haydovchiga kelgan, kechikib kelgan jarimalar haqida gaplashmoqchi edim. Haydovchiga kechikib kelgan jarimalarga haydovchini shu yo'lda harakatlanib ketyapti. Uni hali balkim jarima kelganini xabari ham yo'qdir. Jarimaga tushgan. Oradan tasavvur qilaylik, bir 20 kun o'tib ketgan. Yoki bir oy o'tib ketgan deylik. Lekin jarima qaysir sabablarga ko'ra yetib kelmadi. Route 24 programmasi yo'q u insonda. Yoshi katta inson bo'lishi mumkin. Endi o'sha insonni yo'l patrul xizmati xodimi to'xtatib yo'lda planshetda tutganida jarima kelib chiqsa, ya'ni shu o'z vaqtida to'lanmagan jarima. Shuning uchun mashinani shtrafmo, ya'ni jarima maydonlariga qo'yaman deb ham vaj qilib aytishyapti-da. Telefon qilib menga obunachilari o'zi aytibdi bu gapni. Mendan chiqib kiramas bu.
Şu hollarda, bazılarda, viloyatlarda, bazı viloyatlarda hatta jarim maydonga ham borib bu o'tgan paytlari ham bo'layotgan ekan. Shunga qanaqa siz fikr bildirasiz? Munosabatingiz qanaqa shunga? Qanchalik to'g'ri bu? O'zi bu haqda ham bir rolik olgan edik, ya'ni avtoyurish loyihasi doirasida. Ya'ni to'lanmagan jarima uchun transport vositasini jarima maydonchasiga qo'yish o'zining tartibi bor-da. Yana bir marta yana o'sha qonunlar ijrosiga qaytamiz. Boshqa iloji bo'lmayapti. Qonun ishlasa bunaqa holatlar bo'lmaydi. Ya'ni yo'l patrul xizmati xodimi transport vositasini jarima maydonchasiga qo'yish uchun, ya'ni jarima borasida to'lanmagan jarima uchun jarima maydonchasiga qo'yish uchun yuqori turuvchi organ mansabdorini yozma ko'rsatmasi bo'lishi kerak. Yozma. Yozma. Ruscha qilib aytganda pismenna. Eslab qolinglar. Yozma ko'rsatmasi bo'lishi kerak. Bu haqda juda ko'pchilik gapirdi, lekin negadir inkor etishadi. Ya'ni bu qoidani inkor etishadi. Vaholanki bu o'sha ichki ishlar vazirligi tomonidan ma'qullangan va ularning tashabbusi bilan kiritilgan qoida normasida, ya'ni yozma ko'rsatma bo'lsagina jarima maydonchasiga qo'yish mumkin. Jarimani to'lamaguningcha transport vositasini jarima maydonchasidan chiqarmaymiz degan noqonuniy talablar ham bugun trendda, bugun moda. Yo'l patrul xizmati xodimlari mana viloyatlardan qo'ng'iroq qilishadi. Ya'ni avtotransport vositasini jarima maydonchasidan chiqarib yuborish tartibida ma'muriy huquqbuzarlik sabablari bartaraf etilishi bilan. Ya'ni qanday turdagi qoida buzarlik sodir etgan bo'lsangiz, uni sababini bartaraf etdingizmi? Transport vositasi chiqib ketish kerak jarima maydonchasidan. Jarimani to'lamasang chiqarmayman degan talab bu noqonuniy talab. Bu haqda ham juda ko'p gapirildi, ammo inkor etishadi. Ochiqdan ochiq inkor etilyapti bu norma. Ya'ni bilaman, lekin qilmayman degandek eshitilyapti-da qulog'imga. Bilaman mumkin emas, qo'pol ishlar. Bilaman ko'rsatma berilishi kerak, lekin qilmayman. Qo'pol ishlar. Chunki menda boshqa praktika deb keladi, qulog'im shunaqa tarjimasi bilan keladi. Bu yomon narsa, bu odamlarda qonun ishlamas ekan yoki bo'lmasam foydasi yo'q. Qonunlarga itoat qilish kissini, hurmat kissini kamaytirib yuboradi. Ya'ni ishonchsizlik paydo bo'ladi. Biz asosan shu qonun qoidalariga tayanib ish yuritamiz. Bunday vaziyatlarda hattoki odamlarni himoya qilish ham imkonsiz bo'lyapti advokat sifatida. Qonun ishlamasa siz himoya qila olmaysiz odamni. Siz haq bo'lsangiz ham, vajlaringiz o'rinli bo'lsa ham, siz uni himoya qila olmaysiz. Gap sizda emas. Bundan yomoni bo'lmasa kerak. Yo'q, bu juda og'ir narsa. Ba'zan shu guvohnomani topshirib, bu faoliyatni yig'ishtirsammikan degan fikrlar ham keladi, ma'lum bir muddat, lekin darrov o'zimizga kelib olamiz. Chunki himoya qilish sizni bilimsizligingiz evaziga emas, norma, qoida ishlamayotgan evaziga siz himoya qila olmaysiz. Siz albatta bu ishda yutib chiqamiz deb ayta olmaysiz. Garchi hamma asoslaringiz yetarli bo'lsa-da, bu ishda albatta xudo xohlasa, deylik, adolat g'alaba qozonadi degan gapni ham ba'zan ayta olmaymiz. Yo'q, hech qanaqa kafolat yo'q deymiz. Keladi shunaqa savol, ochiq-oydin aytadigan bo'lsak, garantiya bormi? Advokatga ketishadi. Bu ishda yutamizmi deb. Hech qaysi advokat menimcha, yana bilmadim, bordir shunaqasi, lekin men hech qachon hech kimga kafolat bermaganman. Pozitsiyamizni to'g'riligiga kafolat beraman. Ya'ni yo'nalishimga, o'zimni vajlarimga javob beraman, haqiqatdan to'g'riligiga. Ammo ish albatta sizni foydangizga hal bo'ladi degan kafolatni bera olmaymiz, chunki bizga bog'liq bo'lmagan nuanslar yetarlicha. Rahmat. Haligi holatda hali qo'shimcham bor edi. Qarshaharda bo'ldi, Qarshahar safarda bo'ldi. Bizga haligi yoritishlar, ko'chani yoritishgacha, ya'ni qorong'i yo'lda ketyapmiz, yo'l chetida, yo'lni chetida emas, ya'ni ichkariroq, 7-6 metr ichkariga olib multiradar qo'yibdi. Multiradar turibdi. O'sha yerda dala joy. Keling, men yoritib beray. Dala joy. Men o'zim shaxsan ruldaman. Shaxsiy mashinamda Fazilov ham oldida o'tiribdilar. Bir do'stimiz Olmas degan professional inson ham o'sha radar detektorlari bo'yicha ketyapmiz, safardamiz. O'ng tarafimiz dala, chap tarafimiz ham dala, lekin uylar bor, to'g'ri yo'q emas. Sanoqli uylar bor, ulardan qilingan. Qop qorong'i, hech nima ko'rinmaydi, zimiston. O'ng tarafda Kobalt'ni sal uzoqdan yaltirab ketdi-da, voliy. Mashinaning nomeri. Endi radarda tetrizam aytdi bari, multiradar deb aytdi, sekinlashdik. Qani ekan topolmayapmiz-da, to'g'a yoniga kelguncha topolmadik. Yoniga yaqin kelgandan keyin ko'rdik, a, mana ekan deb baravariga barallar ko'rsatdik. Yo'l chetida turibdi. Kobalt rangi ham qora, svetlar ochiq. Endi hozir multiradar temasini ochordingiz, albatta multiradar haqida so'ramoqchi edim. Shu multiradarlar haqida mana yaqinda ham chiqish qildingiz, ajoyib bir suhbatlaringizni eshitib chiqdik oxirgacha. Yaqinda mana kecha chiqdi-ya, menimcha suhbatingiz. Ko'rdim.
muloqot qildingiz. İkita ultra darsi bilan bevosita ularni bittasi boshqacharoq fikr bildirdi, ikkinchisi boshqacharoq fikr bildirdi. Xullas, multradar haqida endi to'xtalib o'tsak, yaxshi savol berdingiz. Multradar kecha o'sha safardan qaytayotgan vaqtimiz ular bilan uchrash nasib qildi, ya'ni adashmasam o'sha Sirdaryo viloyatida, o'sha Sirdaryo viloyat hududida multradarni ko'rdik. O'sha yo'l chetida faoliyat turibdi. Ularni faoliyatiga xalaqit qilmagan holda suhbat tashkil qilib, ya'ni bu suhbat zamirida bir qanaqadir g'arazlik yotgani yo'q edi, ya'ni noaniqlikka bir oydinlik kiritish uchun ham ular bilan suhbatlashishga harakat qildim. Xabaringlar bor, multradar bo'yicha savollar juda ko'p va bahsli holatlar ham yetarlichada. Oliy sud amaliyotida biz Oliy sud va ommaviy axborot vositalari ishtirokidagi matbuot anjumanida bu savol bilan murojaat qildik. Chunki 2023-yil Oliy sud axborotnomasini birinchi sonida Oliy sud munosabat bildirgan. Ya'ni multradar bo'yicha rasmiylashtirilgan jarima qo'llash to'g'risidagi qarorni qanoatlantirish to'g'risidagi sud qaroriga Oliy sud munosabat bildirgan va buni noto'g'ri deb hisoblagan. Avtomatlashtirilgan foto, video qayd etish texnika vositasi bilan ko'chma fotoradar va mobil komplekslar bir-biridan farqlanadi. Farqlanadi. Oddiyroq tushuntirib beraman. Avtomatlashtirilgan maxsus foto, video qayd etish texnik vositasi nima? Chunki qonun uni ikkiga ajratgan. Avtomatlashtirilgan maxsus o'sha foto, video qayd etish texnik vositasi va emas yoki ko'chma fotoradar mobil ko'p yoki bu ajratadi ikkita narsani bir-biridan va bog'lovchisi bilan bog'lanmayapti yoki bilan albatta nima uchun ikkiga ajratgan ular aynan texnik jihatdan bir xil narsa emasligi uchun ham qonun to'g'ri ajratib bergan ammo hozir avtomatlashtirilgan foto video qayd etish texnik vositasiga qo'llanilgan qoida asosida biz multradar uchun jarima qo'llayapmiz ko'chada deylik statsionar o'rnatilgan kamera turibdi qizil chiroqqa o'tdingiz foto video fiksatsiya bor qarama-qarshi harakatlandingiz. Foto, video fiksatsiya bor. 533 o'sha yo'l belgisini chiziqni kesib to'xtadingiz. Foto, video fiksatsiya bor. Bunday vaziyatlarda sizni ishtirokingiz shart emas. Ya'ni huquqbuzar ishtirok shart emas. To'g'ri. Sizni ishtirokingiz jarima qo'llash to'g'risidagi qaror rasmiylashtiriladi. Chunki sizni aybingiz isbotlanib turibdi. Fotoda videosi turibdi. U inkor etib bo'lmaydi. Ko'chma fotoradar bilan mobil kompleksda bu qoidani qo'llab bo'lmaydi. Chunki menda sizda moslamani ishlash prinsipiga uni sertifikati qiyosli sertifikatga nisbatan savol tug'ilishi mumkin. Chunki u o'lchash asbobi, u xato qilishi mumkin. U nosoz ishlayotgan bo'lishi mumkin. Ko'chadagi qizil chiroqqa o'tgan vaqtingiz foto video fiksatsiyaga e'tiroz bo'lishi mumkin emas. Transport sizniki ha meniki. Qizil chiroq yonib turibdimi? Yonib turibdi. O'tganingiz fakti tasdiqlanyaptimi? Ha. Moslamaga e'tiroz bildira olmaymiz. Albatta. Chunki tasvirga olyapti. Ammo o'lchash moslamasida xatolik yuz berishi mumkin. Sozlamasida xato bo'lishi mumkin. Ana shu uchun ham qonun ruxsat beryapti haydovchiga bu borada talashib tortishga. Qaysi ma'noda? Ya'ni yo'l patrul xizmati xodimi sizga moslamani ko'rsatkichini ko'rsatishi kerak bo'lsa, o'sha hujjat, o'sha moslama bilan bog'liq bo'lgan hamma texnik hujjatlarni taqdim qilishi, qiyoslash sertifikatini taqdim qilishi va sizning e'tirozlaringizni qabul qilish kerak bo'ladi. Ya'ni qo'pol qilib aytganda, aybingizni bo'yningizga qo'yib, keyin qaror rasmiylashtirish kerak. Qonun to'g'ri yozilgan. Qonun to'g'ri yozilgan, ammo talqin boshqacha bo'lyapti. O'shaning uchun multradar da faoliyat yuritayotgan kechagi yo'l patrul xizmati xodimiga savol berdim. Xabaringlar bormi desam, xabarimiz yo'q deb javob berdi. Ya'ni bu turdagi jarimalar bekor bo'layotganini bizga aytmasa hech kim, biz qayerdan bilamiz. Endi yo'l patrul xizmati xodimi menga gaplashgan inspektor o'zi aslida nimandir hal qiladigan shaxs emas. Albatta. Ijro bilan shug'ullanyapti. Ularga ortiqcha savol berib bo'lmaydi. Shunchaki ularni xabardorligini bir sinovdan o'tkazib savol berdim. Xabari yo'q ekan. Multradar bo'yicha Oliy sud amaliyoti bor. Ma'muriy jarima qo'llash to'g'risidagi qarorni rasmiylashtirish to'g'risidagi aniqrog'i rasmiylashtirilgan qarori qanoatlantirish to'g'risidagi sud qarori bekor qilindi. O'zimda ham 5-6 tagacha qarorlarim bor. Oliy sudda mana kecha yana bitta multradar bo'yicha jarima bekor bo'ldi. Oliy sud bu praktikani, bu amaliyotni qo'llab-quvvatlab turgan paytda bu jarimalarni yozishni davom ettirish mantiqsizlikda. Siz bilan menga sudga qayta-qayta murojaat qilish uchun sharoit yaratib beryapti. Ya'ni jarima to'xtagani yo'q, Oliy sud bekor qilyapti. Jarima to'xtamayapti, Oliy sud bekor qilyapti. Endi savol tug'iladi.
şu bekor kılıçlar hem kure, şu jarimalarını belki yazmasını kereydir. O bekor böyle deyken yapması. Orada haydi uçunu avara bugene kaladı, sütme sütüyor. Elbette. Çünkü o biremez bir neşte instansiyadan otu yaptı. Birinci instansiyayı radet yaptı, apelasyon instansiyası radet yaptı. Fakat Ali Süt'te yine o yutup çıkayaptı. Yutup çıkayaptı. Ana şu üçte instansiya gem yuguruş uzayamaz. Uzayamaz. Kimdir, da, kimdedir sabır var, kimdir şunçaki kol sildiydi. Kuddu şu gep, o bunun içeriden kol sildiydi. Var şunçı iki ay yürümen, bura yugurgenden göre yeni fazla tolap koyamaydı. Şimdi haligi cevapçıda orası da bitti, yine bir soru vardı. Uşa sertifikat koşarçı geri. Ha, maddi radatörü sertifikat. Şimdi siz uçup gittiniz, seyirciyle uçup gittiniz. Yani bunu sizi toktaş gibi, harapta haydur toktaş gibi imkanı topulmuydu yuladı. Şuna sana hakiki, yani siz carimeli düştü, durduyuz. Yayı kadın toktattı, carimeli sizi aybiz etti, sizge yazdı. Buna ilacı yok, arkasından kuyup yetip olmuyordu. İlacı yok, hiç ilacı yok benim, sadece mültiradan peki. Ben hazır siz bilen biz, bir vasıta mültiradar teması bir çepte kalıp, qonunni muammosi haqida gapirishni boshlayapmiz. Lekin bu haqda o'ylaydigan odamlar bor-da. Qonun ijodkorligi bilan shug'ullanadigan odamlar bor. Albatta. Bu uchun haq oladigan odamlar bor-da. Albatta. Qonunni mukammalligiga javob beradigan, qonunda noaniqliklar bo'lmasligi uchun bevosita javobgar odamlar bor-da. Endi hozir buni ham siz bilan biz o'ylaydigan bo'lsak, ya'ni qonunda kamchiligi, qonunda qanday qilsa to'g'ri ishlaydi, bu haqda ham fikr yuritadigan bo'lsak, biz ularning ishini qilib qo'ygan bo'lamiz-da. Lekin konstitutsiya qat'iy qilib yozib qo'ygan. Qonunlardagi noaniqliklar İnsanın faydasına hal etmiş gerek. Ta ki doğrulup koymak önce. 975. sonli kararda, eğer kendi yetu aladı, doğru sağol veri yapsız. Kendi yetu aladı, kendi ispatlıydı. Bu bizim muammayımız olmaz. 975. sonli karar bugün günde küçte. Kendi yıkımasına, uşa kayda işlerse üçün işi doğru taşkil kılış gerek. Var ki mi kaleme karşı yönelişte durup, aynen radarı uzağdan keletken avtomaşınına karatıp, tezlik yukarı mı, anıklandı mı, marhamat tohtatsın. Bu da aval bu gelin şuna kası. Hmm. Avvalam shunaqa ishlangan. Ya'ni tezlik oshirilganmi? To'xtatib. Oddiy radarda o'tgan. Ko'rsatib. To'xtatib. Nima uchun bugun bunday ishlash mumkin emas? Misol uchun. Nega mashinani sizni yo'nalishingiz bo'ylab qayergadir yo'lni chetiga qo'yib qo'yib, qanaqadir bir yashirin bir pistramada turgan odamdek faoliyat yuritish kerak. Haydovchini potensial jinoyatchiga aylantirib qo'yish kerak emas-da endi. Butun haydovchilar, butun haydovchi xalqi endi jinoyatchi emas-da. Albatta, shu. Ya'ni qoida buzaman deb chiqadigan odam emas-da, ularni qanaqadir faktorlar sababli yo'l qo'ygan nimasidan, harakatlaridan foydalanish kerak emas-da, chunki yo'lga intizomni qaytarish bo'ladigan bo'lsa, maqsad o'nlab boshqa usullari bor-da. Agar jamoatchilik fikri kerak, shu kuni shu suhbatda takliflar haqida gapirgan eding desa, yozma ravishda berishga tayyorman. Menga o'xshab taklif beradiganlar juda ham ko'p-da. Mana shu yo'llarimizga xavfsizlikni qaytarishimiz kerak, yo'llarga tartib qaytarishimiz kerak, intizomni qaytarishimiz kerak. Jarimadan boshqa yana bir takliflar bor desa beramiz. Pravart uchun yakuniy yechim jarima bo'lish kerak emas. Agar faqat jarima bilan tartibga solish mumkin bo'lganda, biz hozir ideal haligi nima desam bo'ladi, yo'l infratuzilmasi ideal haydovchilarga ega bo'lgan bo'lardik. Unaqa emas-da. Misol uchun Shvetsiyada Vision Zero loyihasini yo'lga qo'yibdi-da, bu loyihada jarima haqida gap-so'z bo'lishi mumkin emas. Inson omiliga bog'liq, ya'ni sizni xato qilishingizni hukumat tushunyapti, haydovchi u xato qiladi. Xato qilishga huquqni olib qo'ya olmaymiz. Chunki u inson mukammal emas. U xato qiladi. Kech uni xatosidan foydalanmaylikda, xatosi oqibatida yuz beradigan, deylik, yo'l transport hodisalarida o'lim darajasini kamaytirish uchun yo'l infratuzilmasi tashkil etilyapti. Sizni xato qilishingiz bilan hisoblashyapti, xato qilasiz albatta deyapti, ammo oqibati o'lim bilan tugamasin deyapti. Vision Zero bu nollashtirish. Ya'ni o'sha salbiy dahshatli oqibatlarni nollashtirish. Sizni jarima bilan tartibga solish, jarima qo'llab sizni aqlingizga kiritib qo'ymoqchi emas. Ular xavfsiz yo'lni yaratish oqibatida o'lim sonini kamaytirmoqchi. Bizda ham hozir gap o'lim haqida ketyapti. 4-4,5 mingga yaqin bo'lyapti har yili tinch mamlakatda 4-4,5 ming odam yo'l transport hodisasi oqibatida olamdan ko'z yumyapti. Massiviy o'limlar yuz beryapti. 4 tala, 5 tala odam o'lyapti bitta mashinada. Balkim shu o'limni oldini olish bilan bog'liq bo'lgan boshqa choralarni ko'rish kerakdir. Jarima saqlab qola olmaydi. Mana bu kameralar yordam bermaydi. Kamera faqat fiksatsiya qiladi. Kamera siz bilan menga jarima yuboradi uyimga. Tarbiyalamaydi meni. Haydovchilar cho'ntagiga zarba berish orqali ham natijaga erishish mumkin degan bu juda ham bir sodda, juda ham bir g'arib yechimda. Cho'ntagiga zarba beramiz, bir kun tartibga keladi deyish, tartibga kelar. Lekin orada ancha odam boy beramiz. Ancha odam qurbon bo'lishi mumkin. Demak, boshqa hozir yo'l qo'yayotgan ko'p mana chetdan, viloyatdan kelayotgan
taksi yapayda tırçı kırıp gelişerdi. Bu zaman hamletle barıp gelişkendi. Bu da büyüge Balışakhan Boğanlarının tırçı kırıp geldi. Hakkı etkendi. 2 saatte yetip gelişkendi. 4 saatte yetip gelişkendi. Yani hali etkendi. Başlı sağol buldu. Yolge karimizanı, çukurge karimizanı, zinatte karimizanı, tezliğe karimizanı. Yani tezliğini aşırısı mıhtar. Yani 60 mı, 70 belgelenen joy bosa, yani 76, 77, 65 mi, 66 mi, 67 mi, onu 10 faiz, 10 kalibesiz kimi kuşsa, bu masalani ko'tarib chiqqandim men. Komodan aka ko'rganmisiz yo'mi, eshitganmisiz yo'mi? Toshkent kanalida ham chiqqandik, radar xatarim degan ko'rsatuvda. Shuni aytgandim men. Chegarmani mana 70 ga qaytarishni iloji bo'lmasa shaharni, unda marhamat qilib chegarmani 5 km soatdan 10 km ga ko'taring. Chunki 66 bilan tushib qolyapti odamlar. Bo'lyapti shunaqa holatlar. 66, 67 bilan ham tushib qolyapti. Ular o'zi aslida qoida buzar insonlar emas, yoshi katta otaxonlar tushib qolyapti. Men o'zim dadam ham tushib qolganlarda. 66 bilan tushib qolganlar. Xayoli bilan 66 bilan tushib qolganlar. Qonun qoidaga rioya qilib yurgan inson dadamlar. Shunga iltimos bo'lar edi, shu 60 70 ga qaytara olmasak, chegirmani yana 10 km soatga ko'tarib qo'ysak, Rossiya 20 km soat, chegirma 20 km soat Rossiyada. A bizda 5 km bu juda kamda, 5 km soat. Munosabatingiz faqat Rossiyada emas, misol uchun endi hozir kimdir aytishi mumkin, tomosha qilib o'tirgan odamlar buncha ham haligi rivojlangan davlatlar bilan taqqoslaydi. Bu taqqoslash noto'g'ri deyish mumkin, lekin qayerdandir andoza olishimiz kerak-da. Misol uchun jarima borasida olyapmiz-ku, xorijdan tajriba olyapmiz-ku. Jarima qo'llash jarima qo'llash borasida xorij tajribasini o'rganyapmiz-ku. Nega biz xorij yo'l infratuzilmasi haqida gapirmasligimiz kerak? Dubayda ham, deylik, Abu Dabida ham, Birlashgan Arab Amirligida plus 20. Biz o'sha katta magistral yo'lda Shayx Zayed trassasi deyilar ekan. E'tibor bermanman. Yo'lda ketyapmiz, hattoki yo'l infratuzilmasi, yo'lni shu qadar mukammalligidan tezligimiz ham his qilganim yo'q. Tasodifan spidometrga ko'zim tushyapti. 141 tezlik bilan, soatiga 141 km bilan harakatlanyapmiz. Cruise kontrolga qo'yilgan, ruxsat berilgan tezlik 120 plus yana 20. 140 bilan harakatlanyapti. Cruise kontrolga qo'yilgan, jarima qachondan boshlanishini belgilab qo'ygan. Biz ketyapmiz. Birov-birovga xalaqit qilgani yo'q. 5-6 tasmali yo'l birov-birovga xalaqit qilgani yo'q. Biron bir joyda bir yo'l transport hodisasi yuz berganini ham ko'rmang, to'g'ri. 10 kunga yaqin bo'lgan bo'lsak, balki bu muddat kamdir. Xulosa berish uchun, lekin biz o'sha yo'lda muntazam harakatlandik. Biron bir yo'l transport hodisasi yuz berganini ko'rmadim. Haydovchi mamnun. Birinchidan manzilga o'z vaqtida yetib olganligi uchun xursand. Ikkinchidan yo'lda uni diqqatini bo'ladigan hech qanday faktor yo'q. Charchoq ham kam bo'ladi. Charchoq gaplashib ketdik. Agar e'tibor bergan bo'lsangiz, men haydovchi bilan video qilganman, gaplashib ketyapti. Ya'ni uni diqqatini tortadigan chuqur yo'qmikan? Qayerga kirdik? Aholi punktimi, aholi punktdan chiqdikmi, kim biladi degan savollar yo'q. Kameraga qara, 60 dan 70 dan o'tib ketib qolmadimmi degan fikri chalg'itadigan omillar yo'q. U faqat yo'ldan harakatlanishdan huzur olyapmiz. Orada bizga ham gap berib ketyapmiz. Ya'ni ma'lum bir qoidalar haqida gapirib manzilimizga qanday yetib borganimiz bilmay qoldik. Ya'ni shu qadar qisqa mazmunli bir marshrut bo'ldi-da. Bugungi kunda, hozirgi kunda mana yuqoriga gap qaytaman, biroz avvalroq aytdim. Haydovchini chalg'itadigan omillar ko'p. Mana deylik 60 plus 5 a. Men o'zim 2022 yilmi? Aynan 66 minus 5 61 birga jarima kelgan. Bu adashmasam o'sha so'nggi 10 yil 15 yil ichida yozilgan jarima bo'ldi. Qoidaga amal qilaman doim. Doimo o'sha qoidaga amal qilish targ'ib qilganman. O'shanda savol berdim. 66 minus 5 61. Men qanchalik potensial xavfli haydovchiman? Yana bu Toshkent avtomobil halqa yo'lida. Boshqa manbalarda bu kabi bu turdagi yo'llarda xavfsiz harakatlanishni o'sha belgilangan ruxsat etilgan chegarasi 70 km. Plus 20 ham bor, 70 km. Ya'ni o'zaro kesishmaydigan yo'llarda xavfsiz harakatlanish me'yori 70 km soatiga. Endi tasavvur qiling, siz harakatlanyapsiz.
60 ayrım yo'llarda juda sekin. Aynan yangi o'sha qipchoq yo'li deyshadi, o'sha yo'lga tushib, o'rta tasmaga tushib, soatiga 60 kilometrdan harakatlandim. Juda ko'pchilik quvib o'tishni boshladi meni. O'zimni ma'lum bir muddatga mashinasi buzilib qolgan odamdek his qildim. Hali avariyani yoqib ketasi mashina buzilib qolgan payt sekin. O'zimni o'sha trassada shunaqa his qildim. Ya'ni atrofimdan hamma quvib o'tib ketayotganligidan o'zimni yurmayotgan mashinadek xuddi bir joyda to'xtab turgandek his qildim. Endi siz sal tezroq yurish uchun gaz pedalini bosasiz. Gaz pedalini bosishingiz bilan sizning xayolingiz, konsentratsiyangiz 30% spidometrga bog'lanadi. O'tib ketib qolmadimmi-kan? O'tib ketib qolmadimmi-kan? Siz har soniyada spidometrga qarashni boshlaysiz. Bu yo'lni yo'qotishingizga sababchi bo'ladi. Ya'ni agar o'sha ruxsat berilgan, o'sha pogrechnost deymiz, ruxsat berilgan chegara 5 bilan emas, siz aytgandek agar 10 bilan chegaralanadigan bo'lsa, siz 60 bilan 70 ning orasini yaxshi kontrol qila olasiz shunda. Nazorat yaxshi bo'ladi. Albatta. Ya'ni siz pedalni bosgan vaqtingiz, sizdagi xavotir, sizning diqqatingiz spidometrga bog'lanib, kameraga bog'lanib qolmaydi. Siz 60 bilan 70 ning o'rtasini yaxshi kontrol qilasiz. Ammo 60 bilan 65 o'rtasini kontrol qilish juda qiyin. Juda yaqin orasi. Orasi juda yaqin va juda ham ko'plab avtomashinalarimizda kruiz kontroli yo'q. Tan olishimiz kerak, kruiz kontroli bor avtomashinani xarid qilish uchun hammaning ham imkoniyati bor emas. To'g'ri. Bunday vaziyatlarda bu men uchun shaxsan vaziyatdan foydalanish. Sizni xato qilishga qaysidir ma'noda yo'l ochib berib, xatoyingizdan unumli foydalanish. Nima uchun plus 5? Plus 1 emas. Plus 2 emas. Mana plus 5. Bu oraliq diapazonni kontrol qilish juda ham qiyin. Nima uchun 60-70 yoshli hamyurtlarimiz ham jarima to'lashga majbur bo'lyapti? Ular aslida tez yurayotgan, ular o'sha diapazonni kontrol qila olmayapti. Ishla olmayapti-da. Qiyin. 1-2 o'tib ketyapti. Ishla olmayapti. 66 da tushyapsizmi? Bu jarima degani 66 minus 5 61. Qiyin-da uni. Xo'p, 61 tezlik bilan harakatlangan odam soatiga 30 km harakatlanib ham tezlik bilan odam o'ldirish mumkin-da, agar gap tezlikda bo'ladigan bo'lsa. Albatta. Siz odamni o'sha hayot uchun xavfli, muhim bo'lgan organiga zarba berish orqali ham uni nobud bo'lishiga sababchi bo'lishingiz mumkin. Soatiga 30 km harakatlanib, soatiga 20 km tezlik bilan harakatlanib ham odam o'ldirish mumkin, agar gap shunda bo'ladigan bo'lsa. Ammo halqa yo'llarida soatiga 70 km bilan harakatlanish uchun nima to'siq bor? Qanday muammo bo'lishi mumkin? Demoqchi bo'lganim, jarima qo'llashda ham u yoki bu qoidani qo'llashdan avval zarbani epitsentrga, ya'ni muammoni o'choqlarga avvalgi yo'l harakat qoidalarida aynan odam gavjum bo'lgan joylarda tezlik tushirilgan edi. Keyin esa shunda o'zgartirildi, butun Toshkent shahriga tatbiq qilinishi boshladi. Nima uchun biz yo'l transport hodisalari yuz bergan nuqtalarga jalb qilmaymiz? Butun shahar hududiga, kichik halqa yo'li, Toshkent avtomobil halqa yo'llari, magistrallar bor shunaqa, keng magistrallar, hech qanday yer sathi boshqa bir ikkilamchi yo'llar bilan kesishmaydi. Nima uchun o'sha yo'lda ham 60 km bilan harakatlanishim kerak? Agar hech kimga xalaqit qilmasam. Plus 5 bu shunchaki jarima uchun yaxshigina ishlab berayotgan tafovut. Mana ishoning, agarda mana yaxshi gapga ilon inidan chiqar. Ya'ni muammoni hal qilishda har qanday uslub qo'llab-quvvatlanishi kerak. Muammo o'limni kamaytirishmi? Keling, jamiki bor metodlardan foydalanaylik. Yaxshi gapga ilon inidan chiqar degan gap bor. Yoki bola xarxasha qiladigan bo'lsa, yaxshi gapirib ko'ramiz. Yig'layotgan bola hech kim urmaydi. Yaxshi gapirib qaldab yo'lga yurg'izamiz. Albatta. Haydovchi xalqida e'tiroz bo'layaptimi? Встречный, ya'ni yurib ko'rish kerak unga ham. Nimani xohlayapsan? Plus 10. Yaxshi, plus 10 qilinadi. Lekin men ham talabim kuchayadi. Agar sendan o'gina, mendan bugina. O'sha siz aytgan, agar imtiyoz beriladigan bo'lsa, plus 5 plus 10 ga o'zgaradigan bo'lsa, men ham qaysidir ma'noda ma'lum bir qoidalarga qat'iy amal qilishga harakat qilaman. Ya'ni e'tiroz bildirishdan ham oldin shu imkoniyat berildi. Mendan talab qilingani esa skorostnoy rejimga, ya'ni tezlik rejimiga amal qilish. Men amal qilaman. Chunki so'ralgan narsam berildi. Albatta. Bu metoddan ham foydalanib ko'rish kerak. Ya'ni faqat yo'q, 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 jarima, jarima u faqat e'tiroz keltirib chiqaradi. E'tiroz bildirgan odam, asabiy odam qoida buzishga moyil bo'ladi. U qoidani qasddan mensimaslikni boshlaydi. Buzaman deydi. Haqqini to'layman, lekin buzaman deydi. Teskar reaksiya beradi. Bu dokumentlarni bekitib yurish holatida. Albatta, siz qancha taqiqlaganingiz sari odamlar yechim topyapti. Ya'ni alternativ yechim topyapti, lekin to'g'ri yechim emas, ular majbur bo'lyapti. Balkim o'sha qarama-qarshi bir yurib, qarama-qarshi emas, ya'ni yuzma-yuz yurib ko'rish kerakdir haydovchi xalqiga. Nimani xohlayapsan? Sen xohlagan narsani beraman, ammo menda ham talab bo'ladi senga. Kelishuv, o'zaro kelishuv. Agar u narsa o'lim oldini olishga xizmat qiladigan bo'lsa, yurish kerak bu yo'ldan. Maqsadimiz agar o'limni kamaytirish bo'ladigan bo'lsa, keling alternativ o'sha muqobil boshqa variantlarni ham qo'llab ko'raylik. Faqat jarima emas-ku yechim.
Mana necha yildan beri jarima to'layapmiz. Nima bo'ldi? Nima o'zgarish bo'ldi? Statistika hali ham qonli qip-qizil bo'lib yotibdi. Kuniga 4 talab, 5 talab odam bo'lyapti. Nima o'zgarish bo'ldi? Balkim agar haqiqatan bu tashvishli statistikani kamaytirish niyatimiz bo'ladigan bo'lsa, keling boshqa yo'lidan ham yurib ko'raylik. Haydovchini ko'ngliga ham bir quloq solib ko'rish kerakdir, qo'l solib ko'rish kerakdir. Nimani xohlayapsan? Plyusonmi? Yaxshi, plyuson beriladi. Ammo talab ham shunga yarasha bo'ladi. Deylik, o'sha Abu Dabida soatiga 140 km ruxsat berilgan tezlik. U tezlikdan yuqori harakatlangan odamni ko'rmadim. Undan yuqori tezlik kerak ham emas, deyapti. Qoidaga qat'iy amal qilyapti. Ya'ni u o'sha sharoitdan mamnun va o'ziga so'z beryapti. Qoidaga albatta amal qilaman. Qoida buzmaslik uchun unda motivatsiya bor. Chunki u kerakli sharoitda olyapti. Balkim yo'llarimiz bor balkim. Balkim yo'llarimiz shu tezlikni ko'tarmas. Bugungi kunda u yerdagi tezlikni taklif qilish u yoqda tursin, xayolimga ham keltirganim yo'q. Chunki avtomashinani imkoniyati bilan yo'l holati doimo bir-biriga to'g'ri kelmasligi mumkin. O tezlikler hozircha bugungi kundagi yo'llarimizning ahvoliga mos emas. Gap hozir o'sha GOST asosida barpo etilgan va avtomashinaning maksimal tezligiga javob beradigan yo'llar haqida ketyapti. Ya'ni har doim ham tezlanish avtomashinani og'irligi-yu avtoshinadagi indekslarga bog'liq emas. Ya'ni yuk ko'tarish va maksimal tezlanish indekslari bor avtoshinada. Ammo uni imkoniyatidan, o'shining imkoniyatidan foydalanishingiz uchun ham o'sha yo'l ham bo'lish kerak-da. O'sha avtomashina muammosiz harakatlanish uchun maksimal sharoit yaratib beradigan yo'l ham kerak. Agar yo'l bo'lmasa, mana oddiy misol, kecha harakatlandik biz. Biz avtomashinaning imkoniyatidan foydalanolganimiz yo'q, barcha imkoniyatidan. Yo'nalish bor, yo'l yo'q. Yo'nalish bor, yo'l yo'q. Biz o'sha avtomashinani boshqarishdan huzur ola olmadik. Kimdir aytishi mumkin, huzur olishing shartmi deb. Shart, shaxsan men uchun shart. Men A punktda B punktga yetib olayotgan vaqtim avtomobil boshqarishdan huzur olishim kerak. Misol uchun, shuni xohlayman. Nima uchun olmasligim kerak? Yo'l yomon bo'lganligi uchunmi? Yo har qadamda kamera borligi uchunmi? Qoidaga amal qilaman. Ko'tarishim mumkin. Shaxsan men bilan bog'liq bo'lgan qoidalarda men bilan bog'liq bo'lgan holatda qoida buzarligim ko'p emas. Aytayman, oxirgi 10 yil ichida adashmasam, o'tgan yili video qildim, majburligimdan video qildim. 66-5-61 ga jarima kelgan. Ana o'shandan keyin majbur bo'ldim video murojaat qilishga. Men qanchalik xavfli haydovchiman? Soatiga 61 km bilan harakatlangan bo'lsam, men qanchalik xavfli haydovchiman degan bir mazmundagi murojaatdan chiqdim. Shu sabablig'ina men 10-15 yillik oq statistikam buzildi. Qoida buzmaslik borasidagi men o'sha plus 5 sababli qoida buzarga aylanib qoldim. Qiyinda buni diapazonda. O'sha plus 5 sababli men qoida buzarga aylandim. To'g'ri. Mendan qoida buzarni yasadi o'sha narsa. Lekin aslida bu potensial u darajada bir xavfli bir qoida buzmadingiz misol uchun. Ya'ni 1 kilometrga oshirib. Men harakatlangan lokatsiyada, men harakatlangan yo'lda bu tezlik xavfli emas. Bu tezlik xavfli maktab va bog'chalar yonida. Bu tezlik xavfli tor ko'chalarda. Bu tezlik xavfli markaziy ko'chalarda. Ammo gap xalqi yo'li haqida ketyapti. Biz ajratishimiz kerak. Ya'ni o't ketsa xoli quruq baravar yonadi deydi. Nima uchun qayerdadir yuz bergan yo'l transport hodisasi uchun butun shahar hududi tezlik cheklanishi kerak. Men hozir hammasini tushuntiribman. Yuz bergan o'sha yo'l transport hodisalari odam o'layotganligi faktini ham men tan olaman. Tezlik bilan bog'liqligini ham bilaman. Ammo o'sha odam urib yuborgan avtomashinalarni hammasida ham tezlik 60 bo'lmagan-ku. 140, 130 u boshqa tema. Ya'ni 140, 180 da yurgan odam 30 qilsangiz ham o'sha tezlikda yuradi. Tezlikni 40 kilometrga chegaralab qo'ysangiz ham o'sha 140 da yuradi. Chunki o'rgangan ko'ngil o'rtansa qo'ymas. U boshqa mavzu, uni jazolashsin. Butun umrga transport vositasini boshqarish huquqidan mahrum qilishsin. Ammo jabrini boshqa haydovchilar ko'rish kerak emas-da. Albatta. Endi mavzudan cheklanib turib boshqa savol bermoqchiman sizga. Kamoldin aka, keling, qisqa javob bering. Sizga imkoniyat berilsa, aytilsaki, go'yoki tilla-baliq oldingizdan qarshingizdan chiqib qolsa, uchtagina tilagim. Davlatni, bizni, mana shu yurtimizni, xalqimizni yanada ham gullab yashnashi, yaxshi yashash uchun umuman nima tilak bildirgan bo'lardingiz? Bir o'zimizni hayotimizni yana ham o'nglab olishimiz uchun, biz ham shu rivojlangan davlatlardan orqada qolmasligimiz uchun bir o'zingizning fikringiz bormi yoki bir Yani bilasizmi haligi munosabat. Bu yo'q, xohishlarim, istaklarim bor. Ko'proq faoliyatim bilan bog'liq. Men bir narsani juda ham istagan bo'lardim. Endi so'rash mumkin bo'lgan narsa juda ham ko'p, ammo
Şu eng muhimlari o'zim ko'rib yurgan, o'zim his qilayotgan narsalardan kelib chiqib bildiradigan bo'lsam, men hamyurtlarimizni, fuqarolarimizni ko'proq deylik kitob o'qishlarini juda ham xohlagan bo'lardim. Kitob o'qiganda ham gap hozir badiiy asarlar haqida ketmayapti. Gap mamlakatda qabul qilinayotgan o'sha haydovchi bilan bevosita haydovchi xalq haqida gapiraylik. Xalq bilan bog'liq bo'lgan ayrim turdagi normativ huquqiy hujjatlar, qonun qoidalari bo'lishi mumkin. Hech bo'lmaganda yo'l harakati qoidalari. Agar siz hali ruslar nachitanni deyishadi. Siz juda ham ko'p o'qigan, qoidalarni biladigan, o'zini haq-huquqini yaxshi taniydigan haydovchi bo'lsangiz, siz bilan istalgan odam sizni darajangizda muloqot qilishga harakat qiladi. Albatta, qarshisida hech narsani tushunmaydigan, hech narsaga aqli yetmaydigan odam turganini bilgan vaqtda hamma emas, aksar xodimlar mansabini suiiste'mol qilishni boshlaydi. Qonun qoidalarini noto'g'ri talqin qilishni boshlaydi. Ularni joyiga qo'yishning bitta yo'li bu sizni ilm, bilim salohiyatingiz. Albatta. Odamlar bugungi kunda menga bo'layotgan murojaatlardan kelib chiqib aytaman, men hozir juda ham ko'pchilik haqida gapirmayapman. Elementar qoidalarni bilishmaydi. Odamlarning o'zlari. Ha, qayerga ariza yoziladi? Ariza o'zi nima haqida yoziladi? Kimga murojaat qilaman? Juda ham shunaqangi savollar bor bu. Odamlarmi yo xodimlar? Odamlar. Odamlar. Hozir xodimlar emas, men ko'proq o'sha murojaat qilayotgan odamlar haqida aytayapman, hamyurtlarimiz, vatandoshlarimiz haqida. Bir narsani istagan bo'lardim, o'z haq-huquqlari uchun ham kitob o'qishlari kerak. Ya'ni bilim, saviya juda ko'p holatlarda ularni qutqarib qoladi. Bilim, saviya, bilim o'sha dunyo qarash ularni juda ko'p holatlarda saqlab qutqarib qoladi. Men shu narsani istagan bo'lardim, ya'ni mana erinish kayfiyati bor-da. Ana ko'p yozadiman, o'zimni izohlarimni bir 30% shunaqa. Advokat sudga murojaat qilishayapti. U ariza yozasan, unga chiqasan, bunga chiqasan, ehe degan kayfiyatdagi odamlar bor-da. Endi adolatni ta'minlashning birdan-bir yo'li shu bo'lsa, nima qilish kerak boshqa? Kim yuradi? Boshqa yo'li yo'q. Ya'ni haqligingni isbotlashing uchun albatta ariza berishing kerak, haqqingni talab qilib olishing kerak. Boshqa inson o'zi uchun harakat qilyapti aslida. Gap o'zi haqida ketyapti. Aslida. O'zing uchun nahot o'sha harakatingni ayasang, unda qanday boshqa yechimi yo'q. Adolat sud orqali ta'minlanadimi? Demak, sudga berishga majbursan, boshqa alternativ yo'li yo'q. O'sha ishdan ham odam erinyapti-da, bu nima desam bo'ladi? Bu bunaqa kayfiyat ayrim vaziyatlarda ularni zararga ishlashi mumkin. To'g'ri. Birinchisi, demak, kitob. Albatta, o'qishlarini aynan keling, mana bugun suhbatimiz yo'l harakati qoidalari haqida bo'ldi. Hech bo'lmasa yo'l harakati qoidalarini va yo'l harakati qoidalarini tartibga solish uchun chiqarilayotgan ayrim normativ huquqiy hujjatlarni. Bugun qonunlar avvalgidan ham yaqinda. Ya'ni qayerdan olib o'qiyman degan savolni o'zi qalati. Dastur demoqchisiz-da? Ha, dastur. Ya'ni bemalol izlab topib o'qish imkoniyati bor. Bir kunda bir dona qoida bandini o'qisangiz ham 30 kunda 30 tada. To'g'ri. 30 ta qoidani bilasiz. Siz ajoyib taklif do'stlar. Siz deylik men bir oy haqida gapiryapman. Bir kunda bitta qoida o'qish uchun vaqt topa olamiz-da. Endi 10-15 ta demayapman, chunki imkonsiz bo'lishi mumkin. Bir kunda bitta qoidani o'rganib, sharhlab, shu bilan bog'liq qanaqadir kontentlarni tomosha qilsangiz, sizda o'sha holatni tartibga soladigan tasavvur paydo bo'ladi. Sizni hech kim alda olmaydi. To'g'ri. Sizni kimdir aldab keta olmaydi yoki bo'lmasa noto'g'ri talqin qila olmaydi. Siz haligi nima desam bo'ladi? Yaxshi ma'noda bir qurollangan bo'lasiz boradi. Albatta. Albatta. Ikkinchi juda ham xohlagan narsa bu. Endi bilmadim, buni imkoni bo'ladimi yo'qmi? Qonunlarimizni mukammal bo'lishini xohlayman. Ya'ni kezi kelganda u tomonga, kezi kelganda bu tomonga, ya'ni rezinka bo'lmasa xizmat qiladigan qaror bo'lishi kerak emas. Cho'zib yoqib yuborib. Yo'q, cho'zishdan ham ko'ra har ikki tomonning manfaatiga ham talqin qilsa bo'ladigan qonun kerak emas. Bir vaqtda o'zida sizni ham aybdor qiladigan, bir vaqtda o'zida ham sizni oqlaydigan qonun bo'lishi kerak emas-da. Yo'q, himoya qilish kerak, yo sizni ayblash kerak. Ham ayblab ham oqlasa, unda qonunda demak nimadir yetishmayapti. Yo nimadir ortiqcha. Buni misol tariqasida aytaman. Multaradar bo'yicha bitta sudya jarima qo'llash to'g'risidagi qarorni qanoatlantiryapti, ikkinchi bir sudya bekor qilyapti. Amaliyot bitta. Ular havola qilayotgan, ular asoslanayotgan qonun bitta. Biri rad etyapti, biri qanoatlantiryapti. Oliy sud esa bu bo'yicha umumiy ko'rsatmani beryapti, lekin birov eshitgani yo'q oliy sudni. Hamma bilganini qilyapti. Bu ham qonundagi nomukammallikda. Agar qonun qat'iy bo'lsa va u ishlasa,
ishoning bunaqa mayda chuda muammolar bo'lmaydi. Odamlarning kuni sudda o'tmaydi yo advokatni qabulida o'tmaydi. Albatta. Bitta amaliyot tatbiq qilinadi. Shu qonunlarimiz mukammal bo'lsin juda ham. Endi uchinchisi. Uchinchisi shubhasiz bu yo'l bilan bog'liq. Endi mayli qancha 10 yil ketadimi, 20 yil ketadimi? Deylik men avtomashinalarga juda qiziqaman. Ammo uni ham tan olishimiz kerak, bu mavzuga aloqasi bo'lmasa ham bojlar bilan bog'liq. Men bundan bir 5-6 yil avval bojxona qo'mitasiga rasman murojaat qilganman, bitta transport vositasini tanlab, Janubiy Koreyadagi ishlab chiqaruvchi transport vositasini juda ham jozibali narxga izlab topib, buni O'zbekistonga o'sha import qilish bo'yicha bojxonaga rasman murojaat qilganman va javob olganman. O'sha vaqtdagi qiymati 11 ming AQSh dollari turadigan avtomashina bojxonani kalkulyatsiyasi bo'yicha menga salkam 30 mingga aylangan. Shu zohot yo'q. O'sha avtomashinani xarid qilish nimasi so'ngan menda. Ya'ni qiymati menga taklif qilingan avtomashinaning narxini 3 barobar qimmatga olib bermayman. Bu birinchidan moddiy tomondan ham sizga muammo tug'diradi. Ikkinchidan nereal narxga, ya'ni noreal bo'lgan narxga avtomashinani xarid qilish hamma uchun ham manfaatli emas. Albatta. Avtomashina xarid qilayotgan vaqtimiz davlat bojlarida transport vositasini dvigatel hajmi hisobga olinadi, bilasiz. O'sha dvigatel hajmidan kelib chiqib ham bojlar to'landi vaqtida. Hozir ham to'lanayotgan bo'lishi kerak. Avtomashina dvigatel hajmi bilan kelishgan davlat bojlari nima uchundir transport vositasini o'zini imkoniyat darajasida harakatlanishi uchun infratuzilmasini hali yaratib bera olmayapti-da. Ya'ni siz xorijiy avtomashinani oldingiz, deylik, sport mashinasi bo'lishi mumkin. Ammo siz ma'lum bir sabablarga ko'ra na tezlana olasiz, na bir xavfsiz harakatlana olasiz. Ya'ni o'sha avtomashinaning podveskasi deydi, clearance deydi, yo'llarimizni yetarli darajada emasligi o'sha avtomashinadan siz xohlagan huzurni ola olmasligiga sabab bo'ladi. Men juda ham istardim. O'sha biz ko'rgan, biz tomosha qilgan yo'llar ham o'zimizda bo'lishini. Chunki o'zim istiqomat qilayotgan hududda ham avariyaviy, ayanchli holatdagi yo'llar bordi. Kecha paydo bo'lgan emas. Salkam 2-3 yillik muammolar, ammo haligacha bartaraf qilinmagan. Ideal yo'l bo'ladigan bo'lsa, ishoning men har qanday qoidaga amal qilishga tayyorman. O'z hozir ham amal qilaman, lekin amal qilish bo'yicha motivatsiya menda 10 barobar oshib ketadi. Yorug', yetarlicha yoritilgan, mukammal, juda ham chiroyli va yetarlicha u qadar baland bo'lmagan, yetarli tezlikni, o'sha tezlikka tezlanish imkoniyatini beradigan yo'llar bo'ladigan bo'lsa, qonunga itoat ruhida bo'lish yoki qonunlarga doimiy muntazam amal qilish bo'yicha motivatsiya menda 10 karra oshadi. Chunki men so'ragan imkoniyat sharoit yaratilgan. Unga amal qilmaslik endi bu nima desam bo'ladi? Noshukurlik bo'ladi. Albatta. Bunday yo'l infratuzilmasi yaratib berilgan bir vaqtda qoidaga amal qilmaslik noshukurlik bo'ladi. Bu bilan yaxshi yo'llar yaratilmaguncha qoidaga amal qilish shart emas degani emas, noto'g'ri traktovka bo'lish kerak emas. Motivatsiya oshadi yana ham. Qoidaga har qanday vaziyatda ham amal qilishimiz kerak. Erkak bo'ladimi, ayol bo'ladimi? U avvalambor bizning shaxsiy xavfsizligimiz. Men shaxsan ko'chadagi yo'l belgilari yoki kimdir nigohi uchun avtomashina boshqarmayman yoki qoidaga amal qilmayman. Shaxsan o'zim uchun amal qilaman. Xavfsizlik kamarini taqaman. Savol bo'ladi, nima uchun taqasan deyishadi. Yo'l patrul xizmati xodimi yoki kamera uchun emas, avvalambor shaxsiy xavfsizlik uchun. Ammo yo'l infratuzilmasini ham xavfsiz harakatlanishdagi o'rni katta. Yaxshi yo'l bo'lish shart emas. Yaxshi yo'l bo'lmasa ham xavfsiz harakat ta'minlash mumkin degan fikr bilan umuman qo'shilmayman. Chunki hozir desangiz, hozir topib berishimiz mumkin. Aynan yo'l sababli yo'l transport hodisasi yuz berganligini. Usmon Nosir ko'chasida bir vaqtlar chuqur qancha aytildi, ta'mirlanmadi. Oxiri bitta Matiz ag'anab tushdi. O'sha chuqurga tushib, yo'nalishi yo'qotib ag'anab tushdi. Undan keyingina o'sha hudud ta'mirlandi. O'shanda o'yladim, demak, qurbon kerak. Qurbon kerak. Albatta shunaqa bo'lish kerak ekanda, kim shunaqa fikrga borib qolasiz? Doper suvchi deb ruschasiga aytganda, uzr kechirasizlar. Birinchi holatga chaman, demak. O'sha noxush holat yuz bergunga qadar qancha odamlarni tartibga solinmagan piyodalar o'tish joyida avtomashina urib yubordi. Qashqadaryoda, deylik, qizaloq, men bir predachada o'sha ko'rsatuvda qatnashgan vaqtda ham emotsiyalarim zo'r o'shaganman. O'shandan keyin svetofor o'rnatilibdi. Ya'ni odam o'lgandan keyingina svetofor o'rnatilgan. Savol menda o'shanda. Gacha o'rnatish mumkin emasmidi? Shuni ayting. Gacha muammo yo'qmidi? Ya'ni bizda shunaqangi bir juda ham xunuk amaliyot bor. Nimadir yuz berishi go'yoki kutiladi. Yuz bergandan keyingina o'sha tartibga solinadi. Nazarimda bir qadam oldinda yurishimiz kerak. Muammoni epitsentrda aniqlab, yuz berishi mumkin degan taxmin bilan tartibga solinsa, ancha oldi olinadi. O'limni oldi ancha olinadi. Juda ham hozir tiniq tushuntirib berdingiz, Kamoliddin aka, men juda ham javoblaringizdan mamnunman. Katta rahmat aytmoqchiman. Bizni mana shu videolarimiz hozir tarixga muhrlanyapti-da, Kamoliddin aka. Buni kelajak avlodam ko'rishi mumkin.
mana bu har bir mehmondan oxirida suhbatimiz oxirroqlarida 3ta tilakni so'rashga harakat qilyapman. Shu yaxshiroq tilaklarimni yo'l bilan bog'ladim. Bu odamlarning huquqiy savodini. Huquqiy savodingiz baland bo'lsa hech kim sizni aldolmaydi. Huquqiy savod mukammal. Hech qanaqangi tuyinuksiz mukammal qarorlar. Uchinchisi biz xohlagan yo'l infratuzilmasi. Mana shu narsalar provard o'sha qonli statistikaga ham kerak bo'lsa zarba beradi. Ko'rganmisiz, jarima haqida gapirmadim. Jarimasiz ham yo'llarga tartib intizomni qaytarish mumkin. Kamerasiz ham kerak bo'lsa aslida. Bu ham alternativ muqobil variant. O'zi suhbatga chaqirganingizda ama yo'nalishingizni yaxshi bilaman. Bungacha bo'lgan suhbatingizni ham tomosha qilganligim va bevosita yo'l bilan bog'liq, yo'l infratuzilmasi va umuman yo'l harakati qoidalari bilan bog'liq mavzuda suhbatlashishimizni bilganim uchun ham o'ylab o'tirganim yo'q. Chunki bu kabi suhbatlarimiz manfaatli bo'lishi aniq. Chunki baribir haydovchi xalqi borki, u yoki bu jumboqli holatlar yuzasidan qanaqadir yechim yoki bo'lmasam shaxsiy fikr nuqtai nazarini eshitgisi keladi. Agar shuni ma'lum bir qismini bo'lsa ham yetkazib bera olgan bo'lsak, o'sha olmoqchi bo'lgan ma'lumotini hech bo'lmasa bir 10-15-20% bera olgan bo'lsak, men juda ham xursandman. Sizlarga ham o'zim minnatdorchiligimni bildiraman taklif uchun. Do'stlar, shu fursatdan foydalanib, Kamoliddin akamga rahmat aytmoqchiman. Bizni loyihamizga yo'q demasdan kelganlar uchun. Rahmat sizlarga. Tashakkur sizga. Xudo xolasa oldimizda bundan ham qiziqarli videolar bo'ladi deb umid qilaman. Albatta kommentariyada fikrlaringizni qoldiring va opisaniyada manzillarni qoldiraman. Bironda o'zingizni qiynagan savollaringiz bo'lsa, marhamat Kamoliddin akamga murojaat qilishingiz mumkin. Professional advokat yurist o'zlarini maslahatlarini albatta beradilar. Oldimizdagi kelajakdagi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun bizga albatta obuna bo'ling. Shu videomizga like bosing, boshqalar ham ko'rsin. Xudo xolasa oldimizda ajoyib videolar bo'ladi. Barchangizga katta rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat. Rahmat, salomat.